Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma robbikel a'la. Ey Muhammed aleyhissalom, eng oliy zot bo'lmish Parvardigoringizning nomini har qanday nuqsondan poklang. Ya'ni har narsadan oliy bo'lgan zot. Nisbiy va mutloq degan so'zlar bor. Nisbiy. Mana shu ikkala so'zning orasidagi farq. Bir qozini tasavvur qilaylik. Umri davomida 1000 ta hukm chiqargan. Shundan 5 tasi adolatsiz bo'lgan, xato bo'lgan, lekin 995 tasi to'g'ri bo'lgan. Lekin 5 ta ishida xato qilgan bo'lsa ham, ishini ko'proq qismida adolatli hukm chiqarganligi uchun bu odamni adolatli qozi deymiz. Inson mutlaq adolatli bo'lishi mumkin emas. Albatta unda bir xato bo'ladi, nuqson bo'ladi, kamchilik bo'ladi. Demak, bu odam 1000 tadan 995 ta hukmi adolatli bo'lganda ham 5 tasida xato bo'lgan. Demak, uning adolati nisbiy deyiladi. Mutlaq deyilmaydi, mukammal deyilmaydi. Endi Alloh subhanahu va taoloni adolatli deganimizda-chi, Robbimizni qanaqa hukmi bo'lgan bo'lsa, qancha hukmi bor bo'lgan bo'lsa, hammasi mutlaq odil hukmlar. O'zini mulkida bironta maxluqqa Alloh azza va jalla zulm qilishi mumkin emas. Endi adolat bilan zulmni ham bir ozgina tushunchasini berib qo'yaylik. Adolat bu zulmning ziddi. Zulm adolatning ziddi. Har bitta haq egasini haqqini ado qilish adolat deyiladi. Endi ana shu haq egalarini haqqini bermaslik bu zulm bo'ladi. Alloh taolo odil zot, hammani haqqini to'liq komil suratda ado qiladi. Gohida inson o'zini aqliga suyanib Alloh taoloning adolatini tekshirmoqchi bo'ladi, qidirmoqchi bo'ladi. Juda ham nodir holatlarda inson Allohning adolatini anglab yetishi mumkin. Masalan, hayotda minglagan voqea hodisalarga guvoh bo'lamiz. To'g'rirog'i ana shu voqea hodisalarning oxiriga guvoh bo'lamizda, bu voqealarning avvalidan xabarimiz bo'lmaganligi uchun shu ishlarda adolat yo'qqa o'xshab ko'rinadi. Ya'ni bir ishni ko'rdik, bizning nazarimizda adolatli ish bo'lmadi. Siz bu ishning oxirini ko'rdingiz-da, agar siz bu ishni avvalidan ham xabardor bo'lganingizda bunaqa fikrda bo'lmasdingiz. Misol uchun, kuch-quvvatga to'lgan 30 ga 35 ga kirgan yigit otasini so'dirab ko'chada urib ketyapti. Qani adolat? Bu bolani dunyoga keltirib, boqib, katta qilib, tarbiyalab, kuch-quvvatga to'lg'izib qo'ygandan keyin otaga shunaqa muomala qiladimi? Adolat qani degan savol tug'iladi inson. Hozir aytganimizdek, siz bu hodisa voqeani oxiriga guvoh bo'lib turibsiz-da. Kinoda oxirgi seriyasini ko'ryapsiz, bizning tilda aytganda. Shuning uchun Allohni bu bandani ustidagi hukmini siz tushunmayapsiz. Keyin so'rab surishtirsangiz, ota-bolaning tarixini hammasidan xabardor bo'ldingiz. Bu kalta yeyotgan qari ota o'z davrida o'zining otasini xuddi shunday qilib urgan edi. Endi qissani avvalidan xabardor bo'lganingizdan keyin nimaga kalta yeyotganligini tushunasizda, Alloh taoloning ishida adolat bor deysiz. Siz tushunmayotgan adolatni shunda topasiz. Shuning uchun hayotda bo'layotgan ayrim narsalarda hikmatini tushunmayotgan bo'lsak, bizni nazarimizda shu ishlarda adolat yo'q bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa, bu kamoli bizni aqlimizning noqisligidan va mana shu bo'layotgan hodisalarning avvalidan bexabarligimiz sababli bo'ladi. Shuning uchun surishtirib ko'raylikchi. Surishtirib ko'raylikchi. Qarasangiz tuppa-tuzuk odam ibodatda birodar haqqini yemaydi, 5 mahal namozini o'qiydi, tarozidan urmaydi, yolg'on gapirmaydi, lekin qandaydir musibat ustiga musibat yog'ilib kelyapti ustiga. Siz endi ko'rdingizda buni ibodatxon bo'lib qolganini. Siz uni ibodatxon bo'lib qolganda ko'rdingiz. Dinga moyil bo'lib, gunoh ishlar, avvalgi ishlarni tark qilgan joyini ko'rdingiz. Avval qanaqa bo'lgan edi? Biz haqlarni yeymiz, o'zimizniki bo'lmagan. Allohning haqqini yeb qo'yamiz, bandalarning haqqini yeb qo'yamiz. Masalan, namoz o'qimasak, Allohning buyrug'ini bajarmadik. Roza tutmasak, demak, haq yeyildi. Alloh bilan bo'ladigan muomalalarda biz haq yeb qo'ygan bo'lsak, istig'for aytamiz, tavba tazarru qilamiz, Robbimiz kechiradi. Ammo
bandalarning haqqini yegan bo'lsak-chi? Allohning haqqi bo'lgan ishlarda xatoga yo'l qo'ygan bo'lsak, 3 ta ish talab qilinadi bizdan. Masalan, benamoz edingiz, to'xtatasiz benamozligingizni. Benamoz bo'lganingizga pushaymon yeysiz va qaytib namozni tashlamayman deysiz. Boshqa misol. Masalan, aroqxo'r edingiz. Sizning aroq ichmasligingiz Allohning siz ustingizdagi haqqi edi. Demak, Allohning haqqini yedingiz siz. Bu ishdan qutulish uchun to'xtatasiz aroq ichishni. Ichgan kunlaringizga qattiq pushaymon yeysiz va qaytib ichmayman deb ahd berasiz. Demak, siz Alloh taoloning haqqini ado qildingiz. Shu ishingiz kechiriladi. Endi bandalarning haqqi bo'lgan ishda to'xtash, pushaymon yeyish, qaytib qilmaslik degan yana 4-shart qo'shiladi. Bandaning haqqini qaytarib berasiz. Agar zulm qilgan bo'lsangiz, odamlarning haqqini nohaq yegan bo'lsangiz, zulman yerini tortib olgan bo'lsangiz, zulman chekini olgan bo'lsangiz, zulman bir pulini tortib olgan bo'lsangiz, to'xtatdingiz. Qattiq pushaymon yedingiz, qaytib birodar pulni yemayman dedingiz, bo'ldimi? Qaytarib berasiz. Ehtimol biz hozir aytayotgan odam o'sha 4-sini qilmagandir. O'shuning uchun tortayotgandir. Shuning uchun akalar, ukalar, kattalar u hayotiy tajribadan bu narsani ko'rib bo'ldi. Yaxshilab bilib olinglar. Birodar bir tiyin haqi o'tib ketdimi? Birovga zulm qildingizmi? Xotirjam bo'ling. Albatta sizga keladi buni mukofoti. Agar Alloh sizni yaxshi ko'rsa. Shu dunyoda qutulib olsin bandanda musibatni shu dunyoda berib qo'yadi. Agar oxiratga olib qo'yadigan bo'lsa, holingizga voy. Yo'lga to'xtab olyapsizlar mashinada. Orqadagi mashinalar to'xtab probka olib ketyapti. Zulm qilyapsizlar. Qaytib keladi, xotirjam bo'ling. Xuddi shu mashinangizda keladi sizga zulm. Biroq yo'lga shart chiqib ketyapsiz. Mashinangiz katta, mensimasdan. Svetoforda qiziliga yurdingiz. Narigini haqidasiz. Xotirjam bo'ling, keladi. Iymoninglar komil bo'lsin. Al-A'laning ma'nolaridan faqatgina Allohning xohlagani bo'lgan va faqatgina Allohning xohlagani bo'ladi. Mana shu haqiqatni yaxshilab tushunib olishlik kerak bo'ladi. Koinotda nima sodir bo'lgan bo'lsa, Alloh xohlagani uchun bo'ldi. Bu bo'ldimi shu ish? Demak, Alloh xohlagan ekan. Endi buni bu yo'g'iga Alloh nimani xohlagan bo'lsa, faqatgina shu narsa sodir bo'ladi. Alloh taoloning birodarlar irodasi, xohishi mutlaq hikmatga bog'liq. Uning mutlaq hikmati esa mutlaq yaxshilikka bog'liq. Sabbihisma robbikal a'la. Eng oliy zot bo'lmish Parvardigoringizning nomini har qanday ayb nuqsondan poklang. Alloh azza va jallaning hamma ismlari birodarlar mutlaq komil. Biz o'zimizga o'xshagan bir bandani, odam bolasini odil deb sifatlaymiz. Lekin yuqoridagi qozini misolida tushuntirdik. Bizni adolatimiz nisbiy, mukammal emas, mutlaq emas. Bir odamni rahm shafqatli deymiz, lekin uni rahm shafqati ham nisbiy, mutlaq emas. 5 kun rahm shafqatli bo'lgan bo'lsa, 6-kun birovga bir g'azab qilib, jahl qilib, zulm qilib qo'yishi mumkin. Biz o'zimiz noqis bo'lganimizdan keyin bizning sifatlarimiz ham noqis. Al-A'la ismining ma'nolaridan Alloh azza va jalla bandalarni qilayotgan ishlaridan g'ofil emas. G'ofillik bu noqislik. G'ofillik bu nuqson. Alloh azza va jalla har qanday ayb nuqsondan pok bo'lgan zot. Alloh bandalarni qilayotgan ishlaridan g'ofil emas. Astagfirullah. Va la tahsabannalloha g'ofilan amma ya'malu-z-zolimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hayotda bo'layotgan ishlarni ko'rib turib, adolat qanida boradi inson ba'zida. Ya'ni zolimlar odamlarga zulm qilyapti. Mazlumlar oyoq osti bo'lib tepalanyapti. Haqlar poymol bo'lyapti. Mol-mulklar musodara bo'lyapti. Shunda iymoni zaif odam adolat bormi o'zi? Alloh ko'ryaptimi-ki mana shu ishlarni deb yo'radi. Ba'zi bir odamlarga bechora qariganda qiynalib qopti deyishlikka loyiq emasligini ko'rasiz. Kuchga kirganda, qo'lida mansab bo'lganda, quvvat qo'lida puli bo'lganda nima ishlar qilganligini eshitganingizdan keyin, ha bu ham kam ekan bunga deb yorasiz. Demak,
zolimlarni qilayotgan ishlaridan Allohni hargiz g'ofil deb o'ylamang. Oyatni o'qib beraman. Siz hargiz Alloh zolim kimsalarning qilayotgan amallaridan g'ofil deb o'ylamang. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlar dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Tushunarlimi? Hozirda zolimlar qilayotgan ishlardan Allohni g'ofil deb o'ylamaymiz. Chunki g'ofillik nuqson birodarlar. Alloh taolo eng oliy bo'lgan zot. Nuqsoni yo'q. Alloh azza va jalla siz bilan bizni bir imtihonga soladi. Har kuni o'zi bilgan bir hikmat uchun. Dushmanlarni quvvatli qilib qo'yadi. Imkoniyatlarni kuchli qiladi. Xohlagan narsasiga imkoniyatlari bor. Shunda iymoni zaif bo'lgan, aqli kalta odamlar Alloh qani deydi. Alloh bo'layotgan ishlardan bexabarga o'xshaydi deb o'ylaydi. Albatta bu uning nuqsonidan. Hozirgi kunda musulmon o'lkalarni qaraydigan bo'lsangiz, haqiqatan holi nochor, zaif. Boylilari talon-taroj, xalqlari faqir, ahvoli yomon. Buni ko'rgan zaif inson Alloh ko'rmayaptimi buni deydi. Mana Alloh taolo aytayapti: Astagfirullah va la tahsabanalloha g'ofilan amma ya'maluz zolimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. U zolimlarni qilayotgan ishdan Allohni g'ofil demanglar. Ko'zlari katta ochib, qatib qoladigan qiyomat kuniga olib qo'yapti xolos. Ularning jazolarini. Demak, Alloh azza va jalla bandalarga zulm qilishidan pok bo'lgan zot. Biz bo'layotgan ishlarda faqat zohirini ko'ramiz, oxirgi qismini ko'ramiz. Qiynalgan inson, rizqi tang inson, bir qarasang solih kishiga o'xshaydi. Nimaga holi bunday ekan? Avvalgi qilib qo'ygan ishlarga berilayotgan mukofot, jazo. Alloh taologa bandalarni azoblashlik kerakmi? Allohga hech narsa kerak emas. Nimaga azoblayapti ular? Astagfirullah. Ma yaf'alullohu bi'adabikum in shakartum va amantum. Ey bandalar, agar shukr keltirib iymonli bo'lsanglar, Alloh sizlarni nimaga azoblasin? Shukr keltirsanglar, iymonli bo'lsanglar, nima qilaman men sizlarni azoblab deydi. Bir xatosi ma'lum bir darajaga yetdi bir odamni. Xatosi ko'payib ketdi. Alloh bunga bir azobni yuboradi. Shu xatosidan qutulib olish uchun. Chunki xatosi bo'lmagan odamni Alloh taolo azoblamaydi. Xato hammamizda bor. Inson bolasi bor, xato qiladi, lekin tavba qilamiz, to'xtatamiz, istig'for aytamiz. Ammo shunday odamlar bor, ko'payib ketganda Alloh taolo azob beradi ularga. Astagfirullah. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Qaniylarda, ey insonlar, sizlarga nima musibat yetsa, bas o'zingizlar shu qo'lingizlar bilan qilgan ish tufayli yetadi, gunoh sababli yetadi. Endi Alloh taolo yana ko'p gunohlaringizni jazolamasdan kechirib yuboradi. Ko'p aytamiz, shuning uchun bolangizdan tortib qoldingizmi yoki bir boshqa tomondan tortib qoldingizmi, o'zingizdan qidiring. O'zingizdan qidiring. Bir oqsoqol o'g'li qimorvoz bo'lib, latokka pul yutkazaverib, yaxshi odam bo'lgan. Bo'laversa, bolasini ma'lumotlarni aytayaptiki, o'zimdan o'tib qolgan bo'lsa kerak. Bir harom xarash yegizib qo'ygan bo'lsam kerak, o'sha mansabda ishlab turgan paytimda degan gapni gapirib o'zidan qidiryapti. Endi buni ko'rgan boshqa bolalari nima qiladi? Demak, biz shu xatoni takrorlamaylik. Chunki harom yegizsak, zulm qilsak, qarg'ishga qolsak, tortamiz ekan degan narsa bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana Ibn Asokirdan keltirilgan hadislari Baro radhiyallohu anhudan. Ma min athratin va la ixtilaji araqin va la hadsha udin illa bima qaddamat aydikum. Diqqat qilinglar-da. Oyoqni qoqilib ketishi bo'ladimi? Payni titrab ketishi bo'ladimi? Qaltirab ketishi yoki bir cho'pni, terini shilib yuborishi bo'ladimi? Borki, qilgan ishinglar tufayli yetadi. Qaltirab qosh tushib ketdi qo'lingizdan. Sizga yoqmaydigan ish.
qaltirab qo'lingizdagi chini ovqat to'kilib ketdi, sizga yoqmaydigan ish. Bularning hammasi o'zingni qilgan ishing tufayli yetadi. Yana deyapti oyatda, Alloh kechirib yuboradiganlari ko'p gunohinglarni. 10 tadan bittasiga berar ekan Alloh jazoni. 9 tasini yuvib yuborar ekan shu bilan. Mana shu Alloh sizni yaxshi ko'rganligini belgisi. Bitta xatoyingizga jazoni berdi, 9 tasini shu bilan yuvib tashadi. O'shuning uchun aytdik-da, agar Alloh yaxshi ko'rsa bandasini, shu dunyoda o'zida shu qilgan ishlariga mukofotni berib qo'yadi. Alloh haqida yaxshi o'yda, yaxshi fikrda bo'lishingning mukofoti jannat. Alloh haqida gumoningni yaxshi bo'lishligi mukofoti jannat. O'sha hadislarda keladi. Bu hadislarni eshitsangiz, qalbingizga shunaqa bir umid paydo bo'ladi qalbingizda. Alloh azza va jalla bir iymoni bor, lekin dunyoda ko'p gunohlarni qilib do'zaxga hukm qilgan bandasi haqida xabar beradi. Mana payg'ambarimizning hadislarida shunday ma'no bor. Iymon bilan chiqqan dunyodan gunohlari ko'p. Uni do'zaxga olib ketishyapti. Shunda banda do'zaxga kirib ketyapti, orqasiga bir o'girilib qo'yadi. Xuddi birodan bir yordam kutgandek, najot kutgandek, o'zgarishini kutgandek. Shunda Alloh taolo to'xtatinglar deydi. Hadisning mazmuni. Ey banda, nimaga orqaga o'girilding? Deganda banda, Parvardigor, men seni menga bunaqa muomala qiladi deb gumon qilgan emasman der ekan. Nima deb gumon qilgansan desa, meni gunohimni kechiradi deb gumon qilganman sen haqingda. Deganda Alloh taolo mana shu yaxshi gumon uchun to'xtatinglar, kirgizinglar buni jannatga deydi. Robbimiz haqida gumonimiz to'g'ri bo'lsa, Alloh bizni jannatga kirgizadi. Iymoni zaif insonlar Alloh haqida nohaq gumonda, johiliy o'yda bo'ladi. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Alloh yakka, yagona, uni sherigi yo'q. U doimiy hayot va barhayot tirikdir. Al-Ahad, misli tengi yo'q bo'lgan zot. Al-A'la, oliy bo'lgan zot. Har qanday ayb va nuqsondan oliy bo'lgan zot. Koinotda nima bo'lgan bo'lsa shu kungacha Alloh xohlagani uchun bo'ldi va Alloh nimani xohlagan bo'lsa, bu borliqda uni xohlaganidan oshiqcha narsa bo'lmaydi. Dunyo birodarlar sinov va imtihon hovlisi. Oxirat esa mukofot va mangulik hovlisi. Siz la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh dedingiz-u, lekin o'zingiz xohlagandek kun kechirdingiz. Bu to'g'ri emas. Alloh haqida gumoningiz yaxshi bo'lsa, Robbingizni ulug'lasangiz, ism va sifatlarning hammasi mutlaq komil ekanligi iymoningiz bo'lsa, mana shu iymon sizni qalbingizga taskin beradi. Mana shunday iymon to'g'ri iymon bo'ladi. Agar la ilaha illalloh desangiz-u, Allohning sizni ustingizda qilayotgan ishlariga e'tirozingiz bor bo'ladigan bo'lsa, bu iymoningizdagi katta nuqson. La ilaha illalloh dedingizmi? Alloh sizni ustingizga bir kunda berdimi? Bilingki, bu albatta orqasida hikmati bor. Ya'ni odamlarda shunaqa so'zlari bor. Kufrga yetaylab qo'yadi odamlar. Ey Xudo, men senga nima yozuvdim? Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan odam qazoy qadarga iymon keltirdim, qazoy qadarga roziman degan odam bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunga loyiq ekanman-da. Sizni ustingizga yoqmaydigan bir ish keldi. Bilingki, qaysidir gunohingiz uchun qidiring. Endi topa olmadingiz. Haqiqatan solih inson bo'lishingiz mumkin. Shunda ham kelgan bo'lsa, demak sizni qadringizni ko'tarish uchun bo'ldi. Ustingizga kelgan musibat ikkita sababdan. Bittasi gunohingizni yuvishlik uchun keldi, yoki sizni martabangizni Allohning huzurida ko'tarish uchun keldi. Nima bo'lganda ham musulmon odam mana shu musibat ustida foydada qoladi. Shuna deb qabul qilamizmi, yo'qmi? Mana Musa va Xizr alayhissalom ularning qissasiga murojaat qilsak, 12 ga 10 ga kirgan bola o'ynab yurdi ko'chada. Xizr alayhissalom haligini shunday so'yib qatl qilib qo'ydi. Shunda Musa alayhissalom tushunmadi. Qatalta nafsan bi g'oyri nafsin. Ha, begunoh bolani o'ldirding-ku dedi. Keyin hikmatini eshitganidan keyin aytdi qissani oxirida. Agar bu bola katta bo'lganida dedi Xizr alayhissalom, kufr ma'siyatga kirib ketar edi, ota-onasi ham bu bolasiga ergashib kufr ma'siyatga kirib ketar edi. Endi Alloh taolo bu bandani olib qo'yib turib bu bolani boshqa solih farzandni berdi dedi.
Mana endi boyaga ota-ona bolasi o'lib qolgan paytda dunyodagi eng katta musibat o'shalarniki edi? Nimaga kichkina bola edi-yu deb turib tushuna olmayotdimi? Endi qiyomatga borganda mana shu bolani o'lishigidagi hikmatni tushunib turib, qalbi erib ketadi, Parvardigoriga hamd aytadi. Musibat kelganda qarangda, undan kattarog'i ham bor edi, u kelmadi, yengillik keldi. Hamd aytasiz, yutuqdasiz. Millionni yo'qotdingizmi? Yana 9 million turibdi-yu. Bitta oyoqda qaradingizmi? Ikkinchisi turibdimi? Demak, ey Xudo, men senga nimani yozuvdim? Qaysi gunohim uchun bunday so'zlar noto'g'ri so'zlar? Chunki dunyo sinov holisi, birodarlar. Asarlarda keltiriladi, bu dunyo egrilik hovlisi, to'g'rilik hovlisi emas, qayg'u hovlisi, xursandchilik hovlisi emas. Shuning uchun mana shu narsani kim tushunib yetadigan bo'lsa, dunyoni yengillik uchun quvonmaydi, mashaqqati uchun qayg'urmaydi. Birodarlar, dunyo hayotini Alloh taolo balolar hovlisi qildi. Oxiratni esa mukofot hovlisi qildi. Dunyodagi balolar oxiratdagi mukofotga sabab bo'ladi. Dunyodagi mashaqqatlarga rozi bo'lib sabr qilar ekanmiz, qiyomat kunidagi azizlikka sabab bo'ladi. Alloh taolo ato qilish uchun avval olib qo'yadi. Mukofotlashlik uchun avval balolaydi. Bu dunyo hayoti oxiratda oldida, birodarlar, nolga teng. Qog'ozga 1 deb yozing. Uning orqasiga bitta nolni yozing. Shunday qilib nollarni yozib ketavering, yozib ketavering, yozib ketavering. 1 santimetrga 2 ta nol sig'adi. Endi 1 orqasidan 30 ta nol yozsangiz, nechi deyiladi shu raqam, bilasizlarmi? 15 santimetrga 30 ta nol sig'adi. Nonillion deyilar ekan. Endi 60 ta bo'lsa-chi? Endi mana shu 1 ni yozib turib, oygacha yozib keting, nol. Qanaqa raqam bo'ladi bu? Lekin mana shunday katta raqamlik muddat ham oxiratning abadiyligini oldida qisqa vaqt bo'lib qoladi. Lekin ana shu raqam har qancha katta uzun bo'lmasin, abadiylikda oldida, birodarlar, hech qancha vaqt bo'lmay qoladi. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, bir inson dunyoda podshoh bo'lib yashadi. 100 yil yashadi, boring 1000 yil yashadi, o qadimgi odamlarga o'xshab. Lekin baribir nima bo'ladi? O'ladimi? Nima kutadi umrining oxirida uni? O'limmi? Endi oxiratdagi abadiy hayot oldida bu dunyodagi hayot nolga teng bo'lib qolgandan keyin, oxiratdagi azob uqubatlarning oldida bu dunyodagi podshohning hayoti ham nol bo'lib qoladi. Alloh azza va jalla rizq va nasibalarni tarqatishda ham ayrim odamlarning nazarida adolat qilmaganga o'xshaydi. Qara, mana odam manaqa rasvo bo'lsa ham rizqi keng. Mana odam taqvoli halol bo'lsa ham hech bir qo'lida bir 4 so'm to'planmaydi. Mana shu dunyodagi insonlarning rizqlarini turli xil bo'lishligi ham imtihon bo'ldi, birodarlar. Imtihon bo'ldi. Nima? Alloh qodir emasmi hammani bir xil boy badavlat qilib qo'yishga? Qodir. Allohning mulkidan deydi hadis qudusiyda. Ey insonlar va jinlar, avvalgi va oxirgisi hammasi bir joyga yig'ilsa va bir vaqtni o'zida xohlagan narsasini so'rasa, Alloh ularni xohlagan narsasini bir vaqtda bera oladi va bu Allohning mulkidan shuncha so'ralgan narsa. Dengizga ignani solib chiqarganda dengiz qancha kamaydi? Kamimaydimi? Shuncha ham kamimaydi. Endi bu hikmat bo'ldi. Kimi boy, kimi kambag'al bo'lishi, kimi quvvatli, kimi nimjon bo'lishi, bularning bari sinov, birodarlar. Alloh azza va jalla aytadi, Astagfirullah. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin va akbaru tafdila. Bu dunyoda ularning birovlaridan birovlarini rizq va martabada qanday ustun qilganimizni ko'ring. Shak shubha yo'qki, oxirat darajalari necha barobar ulug' va afzalroqdir. Dunyoda kambag'alroqdirsiz. Dunyoda quvvatsizroqdirsiz. Zaifdirsiz. Kimdir sizdan quvvatli, kimdir sizdan boy, kimdir podsho, kimdir boshqa. Lekin oxiratdagi daraja deyapti. Asosiysi. Boy bir mamlakatga kambag'al mamlakatdan bir faqir ayol ishlagani keldi. Oilasini boqish uchun. Oladigan maoshi juda ham oz. Lekin bu ayol ham o'ladi. 50 yil yashaydi, 70 yil yashaydi, o'ladi. Agar mana shu qiyin, kambag'al, faqirona hayotida sabr bilan, iymon bilan
istiqomat bilan yashaydigan bo'lsa, yutuqda mana shu odam ketadi. Mana shu ayol yutuqda ketadi. Ammo dunyo hayoti farovon bo'lsa, oxiratni unutib yashagan bo'lsa, har qancha boy badavlat, kayfi safot yashagan bo'lmasin, agar shu holatda ketadigan bo'lsa, u zarar qiladi. Haqiqiy zarar iymon e'tiqodsiz yashashda. Demak, ibrat oxirat hayotida yutqizib qo'ymaslikda. Ali ibn Abi Tolib aytadi, kimning haqiqiy boy va haqiqiy faqir ekani Allohga ro'baro bo'lishdan keyin ma'lum bo'ladi. Bu dunyoda men boyman deb yuribsan, Allohning oldiga borib hisob kitobdan o'tgandan keyin ko'ramiz, boymisan, kambag'almisan. Dunyoda men kambag'al faqirman deyapsan, qiyomat hisob kitobidan keyin ko'ramiz, rostdan boymisan yo kambag'almisan. Alloh azza va jallaning adolati mutlaq adolat. Alloh hech kimga zulm qilmaydi. Mana darsimizni avvalida aytdik, odam bolasining ishlarini hammasi nisbiy, mutlaq emas. Nuqsonli, komil emas. Allohning hakimligi, odilligi va adolati mutlaq, benuqson. Odam alayhisalomdan qiyomat kunigacha Allohning mulkida bironta chumchuqqa ham zulm qilmaydi, birodarlar. Alloh taolo hadis qudusda aytadi, ey odam bolalari, albatta men zulmni o'zimga harom qildim, sizlarning orangizda ham zulmni harom qildim, bir-biringizga zulm qilmanglar. Zulm nima ekan? Haq egasini haqqini ado qilmaslik. Ustani ishlatib pulni bermaslik zulm. Agar qarg'asa, vayron bo'lasiz. Ustalar, uyda egasi ko'rmayotgan paytda ham uyda egasi qarab turgandek ishlamaslik uyda egasiga bo'lgan zulm. U sizni qarg'amaydi, bilmaydi-da ishingizga kirchikirini. Ha shunaqa ekan deb ketaveradi. Ammo sizga biroda haqqini yeb zulm qilganligingiz uchun pulingizdagi baraka degan narsa olib qo'yiladi. Allohdan qo'rqib ishlaylik. Professional bo'laylik. Komissiya keladimi? Reviziya tushib qoladimi to'satdan? Sizga nima? Astagfirullah. La zulmal yawm. Bu kunda hech kimga zulm qilinmas. Wala yuzlamuna fatila. Ularga qilchalik zulm qilinmaydi. Wala yuzlamuna naqira. Va ularga zarracha zulm qilinmas. Astagfirullah. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Va in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha va kafa bina hasibin. Biz qiyomat kuni uchun adolatli mezon tarozilar qo'yurmiz. Bas, biron jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xardal o'simligining urug'idek yaxshi yoki yomon amal qilingan bo'lsa, o'shanada keltirurmiz. Biz o'zimiz yetarli hisob kitob qilguvchidirmiz. Alloh zulm qilmaydi. Allohning hukmi komil. Chunki eng oliy bo'lgan, a'la bo'lgan zot. Al-a'la bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo hech kimga zulm qilmaydi. Uning hamma hukmlari adolatli hukm bo'ladi. Mana shu Alloh taoloning Al-a'la ismi sizni qalbingizga xotirjamlik beradi. Taskin olib keladi. Iymon deyiladi shu narsa. Birodarlar, iymon juda ham qimmat narsa. Iymon juda ham qimmat narsa. Alhamdulillahi robbil alamin shu iymonni berdi. Endi mana shu iymonimizda kimimiz yuqoriroqda, kimimiz pastroqda. Kimimiz iymonimiz quvvatliroq, kimimizniki zaifroq. Mana shu bilan farqlanadi bizning hayotdagi saodatimiz yoki shaqovatimiz. Ala ilallohi tasirul umur. Ogoh bo'linglarki, barcha ishlar Allohga qaytur. Ogoh bo'linglar, hamma ish Allohga qaytadi. Bir odam aytadi, bu ishlarni hammasi meni qo'limda deydi. Xohlaganimni qilaman deydi. Meni aytganim bo'ladi deydi. Savol. Sen shu dunyoga kelishingdan avval bu ishlar kimning qo'lida edi? Seni aytganingni bo'lishidan avval kim aytgani bo'layotdi? Qarang, oyatda aytilyaptiki, oxiratdagi ishlar hammasi Allohning qo'lida bo'ladi. Oxiratdagi ishlar Allohning qo'lida bo'lsa, dunyodagi ishlar kimning qo'lida? Allohning qo'lida emasmi degan xayol keladi. Mana shu oyatning tafsirida mufassirlar aytishadiki, Allohni unutgan, adashgan, g'ofil, iymoni zaif odamlar dunyoda Allohdan boshqa ilohni bor deb o'ylaydi.
ular pulni iloh deb bilishadi. Kuch-quvvatni, mansabni, boylik va hokazolarni iloh deb biladi. Pul bo'lsa changalda sho'rva deb o'ylashadi. Qaysi masalani pul hal qilmasa, u masalani katta pul hal qiladi. Bormi shunaqa tushuncha? Bu musulmon odamning tushunchasi emas. Haqiqiy mu'min esa Allohdan boshqa iloh yo'q deb biladi. Beruvchi ham Alloh, oluvchi ham Alloh. Aziz qiluvchi ham Alloh, xor qiluvchi ham Alloh. Yordam beruvchi ham Alloh, tashlab qo'yadigan ham Alloh. Mana shunday deb e'tiqod qilishlik tavhid deyiladi, birodarlar. Pulingizga ishonmang. Darsimiz oxirida student bo'lgansiz, shagird bo'lgansiz, qo'lingizda pulingiz bo'lmagan bir yosh bola bo'lgansiz, aql hushingiz joyida, uylanish kerak, pul yo'q, mashinangiz keladi, u ham yo'q, hech narsa yo'q. O'shunda nima degansiz? Inshaalloh Alloh hammasini beradi degansiz. Boshqa suyanadigan hech narsa yo'q edi-da, o'shuning uchun Allohga suyandingiz. Endi qo'lingizda 100 ming, 200 ming dollar paydo bo'ldi. Endi nimaga suyanadigan bo'lib qoldingiz? Maosh qilish kerak desam-da mo'ljallaysiz. Pulimni 4dan 1 bilan bitar ekan, qilamiz deysiz. Endi nimaga suyanyapsiz? O'sha yo'q bo'lgan paytda Allohga suyanganingizdek, hozir ham Allohga suyanyapsizmi yo pulingizga suyanib qo'yapsizmi? O'zingizdan bir so'rab qo'ying. Alloh azza va jalla yaratuvchi bo'lgan zot. Inson esa yasovchi. Alloh yaratadi, inson yasaydi. Yaratuvchi degani bir narsani yo'qdan paydo qilish. Va mana shu narsaning misli bo'lmaydi avval. Demak, Alloh taolo yo'qdan bor qiladi va mana shu narsaning misli bo'lmagan avval. Ammo inson yaratuvchida bo'lmaydi. Biz deydi ilmiy izlanishlar olib borib, paxtaning vilka chidamli bo'lgan manaqa navini yaratdik deydi. Bekalar aytibsan. Terminologiyada bu yaratdik deydi. Birodarlar, yaratdik degan so'z faqat Allohga yarashadi. Yaratdi degani faqat Allohga yarashadi. Bandalar yarata olmaydi. Bandalar yasaydi. Bir narsani bir narsaga qo'shadi, bir narsa chiqadi. Va bu chiqqan narsaning avval bir misli bo'ladi. Bu sal boshqacharoq, lekin avvalgiga o'xshagan bo'ladi. Demak, yaratdi degan so'zni insonga nima qilib bo'lmas ekan? Ishlatib bo'lmas ekan. Inson yasaydi, Alloh yaratadi. Alloh azza va jalla o'zining yaratgan mahluqotlari bilan odamlar o'zlari yasagan narsalarni taqqoslashlikka izn berdi. Nima uchun? Alloh taolo o'zining san'ati, qudratini odamlarga bildirib qo'yish uchun. Bandalar kim u? Alloh kim? Tushunishib olsin bandalar. Shuni bilishligi uchun, farqlashligi uchun. Mana insonni jasadida buyraklar bor. O'zbekchasi nima bo'ladi uni? Pochka, to'shna. Chunki buyrak desiz, ba'zi bir odamlar tushunmasligi mumkin. Pochka. Insondagi mana shu pochkani oling. U mana shu insondagi qonni aylantirib tozalab berib turadi. Endi xuddi shu vazifani bajaradigan inson yasagan sun'iy buyrakni, sun'iy pochkani tasavvur qiling. Ko'rganmisizlar o'sha sun'iy pochkani qanchalar katta bo'lishini? Odam bolasi yasagan. Stoldek keladi. Xaladeniyda keladi. Avvalgilari undan ham kattaroq bo'lgan. Endi mana shu insonning qonini tozalab turishligi uchun, filtrlab turishligi uchun Alloh taolo insonga ato qilib qo'ygan buyrakni tasavvur qiling. Borligini ham bilmaysiz. Ishlayotganini ham sezmaysiz. Uxlayapsizmi, yuguryapsizmi, yeyapsizmi, o'tiribsizmi farqi yo'q. Ovozi ham chiqmaydi. Mana solishtirib ko'ring. Men mana shu pochkasi ishdan chiqqan odamlarga qilinadigan muolaja o'sha dialez nima deydi? Dialez qo'yadi. Haftada 2 marta, 3 marta boradi. O'sha stolida yotadi. 3 soat, 4 soat holatiga qarab 5 soatgacha yotadi-da, qonini o'sha dialez bir tozalab beradi apparat. Sun'iy pochkalar. O ham 100% tozalamaydi. Tushunyapsizlarmi? Nima degani bu? Alloh taolo nimaga meni yaratgan narsam bilan o'zing yasagan narsani solishtirib ko'r deyapti. Allohning qudratini, Allohning azamatini, Allohning yaratishdagi mukammalligini ko'rib olishimiz uchun. Biz o'ylab ham o'tirmaymiz-da, to'g'rimi? Ey birodarlar, biz agar o'zimizni jasadimizda turgan Alloh taoloning mo'jizalariga qarasak,
tashqaridagi mo'jizalarga qarashga hojat qolmaydi. Shuning uchun hadisda aytiladi: "Man arafa nafsahu, arafa robbahu." Kim o'zini tanisa nafsini, o'zini tanisa kimligini, Robbisini albatta taniydi. Biz o'zimizni taniymizmi? Odam bolasini ko'zi bilan eng oxirgi rusumdagi fotoapparatni taqqoslab ko'ring. Taqqoslab bo'lmaydi. Odam bolasi ixtiro qilgan robotni ko'ring-ku, uni qarshisidagi chivinni ko'ring. Chivin rizqini uchib yurib o'zi topib yeydi. Alloh yozib qo'ygan rizqini uchib yurar ekan, Alloh beradi unga. Unga zaryadga ham kerak emas. Unga perihodnik ham kerak emas. Unga shtaker ham kerak emas. Rizqini topib yeb uchib yuradi. Estağfirullah. Sun Allohillazi atqana kulla shay. Bu barcha narsani puxta qilgan zot Allohning ishidir, Allohning hunaridir. Yaponiyalik bir olim, mana shu robot ish yasaydigan bir olim islomda qabul qilganligi haqida gapiriladi. Sabab deb so'rasa, o'zini 2 yashar qizchasini qo'llarini, kaftidagi barmoqlarini harakatini ko'rib turib, o'zini yasagan robotlarni ko'rib turib, Allohni tanishiga shu narsa sabab bo'lgan deydi. Mahluqotlar komil suratda yaratilibdimi? Demak, yaratuvchining tasarrufi ham komilligiga dalolat qiladi. Bir xil yasalgan ikkita bir asbob deylik. Haligi yasalgan narsani qarab turib, yasovchisini ko'rmasangiz ham baho bera olasiz yasovchi ustasiga. Yasagan ishini puxtaligiga, tekizligiga, chiroyligiga qarab turib, mana uni yasagan odam ustaroq ekan, mana bu eplamachiroq ekan o'zimizga o'xshagan deysiz. Ya'ni siz yasalgan narsaga qarab turib ko'rmasangiz ham yasovchisini bahosini bilyapsiz. Endi siz Alloh azza va jallani yaratib qo'ygan bu borlig'iga qarangda, yaratuvchi qanchalar qudrat egasi, qanday bir komil zot ekanligini bir fikr qilib ko'ring. Alloh taolo nimani yaratgan bo'lsa, ular mukammal qilib yaratildi. Allohning san'atini komil ekanligini ko'rdingizmi? Demak, uni tasarrufini ham komil deb qo'yavering. Mana shu darsimizni boshida aytdik-a. Alloh taoloning hamma ishi komil, adolatli, mutlaq adolatli. Ammo kuch-quvvatga to'lgan 35-40 ga kirgan yigit o'zini qariya otasini so'dara urib ketayotganini ko'rganingizda, bu ishda qanaqa bir adolat bor? Bu ishda qanaqa komillik bor? Otasiga zulm qilib urib tursa, Alloh shunga izn berayotgan bo'lsa, qani bu yerdagi hikmat deb turib, ularning hayotidagi, ota-bolaning hayotidagi oxirgi seriyasini ko'rib turib baho beryapsiz. Siz avvalgi seriyalarni ham surishtiring-da. Bu kalta yeyotgan bolasidan oqsoqol o'zi qanaqa bo'lgan? Qanaqa inson bo'lgan? Otasiga qanaqa muomala qilgan? Qanaqa pul topgan? Qanaqa tarbiya bergan? Bolasini nima bilan boqqan? Agar avvalgi seriyalardan xabardor bo'lsangiz bu odamni, bugungi seriyasidagi ishni komil bo'libdi, adolatli bo'libdi, mukammallik bo'libdi deb aytasiz. Tushunarlimi? Shuning uchun hayotda bo'layotgan ba'zi ishlarni ko'rib turib, Alloh nimaga izn beryapti shunday bo'lishiga? Alloh ko'rmayaptimi? Alloh bir shu narsaga bir rozi bo'lyaptimi degan savollar kelsa, hozirgi misolda ummatda hozirgi kundagi ahvoli achinarli birodarlar. Shundaymi? Shunday. Endi qanday musulmonlar shunday bir hol bo'lish kerak? Axir Allohni suygan bandalari ular desa, hozir gapni aytamiz. Ummatda 50 yil, 100 yil u yoqdagi hayotiga qaranglar-chi. Bugungi kunimiz o'sha avvalgi qiyab yashab o'tgan kunimizni mevasi bo'ladi, samarasi bo'ladi. Alloh komil zot. Alloh azza va jallaning hamma ishida mo'jiza bor. Osmonlarni yaratishida, parandayu darandalarni yaratishida, o'simliklar, insonni yaratishida ulkan mo'jiza bor. Alloh taoloning har bitta qilgan ishi, har bitta yaratgan narsasi mo'jiza birodarlar. Shuning uchun aytiladi, Alloh taoloning buyukligiga dalolat qiladigan oyatlar 3 xil bo'ladi. Kavniy oyatlar, takviniy oyatlar, Qur'oniy oyatlar. Kavniy oyatlar bu Alloh taoloning mahluqotlari. Qarang, koinot jim turadigan Qur'on deyiladi. Mushaf gapiradigan Qur'on deyiladi. Rasululloh tirik Qur'on deyiladi. Qur'on 3 ta deyiladi. Koinot jim turadigan Qur'on, qarasiz Alloh tanitadi, fikr qilsiz. Gapiradigan Qur'on bu qo'limizdagi mushaf. Endi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hayoti birodarlar tirik Qur'on.
Kavniy oyatlar Allohning yaratgan mahluqotlari, takviniy oyatlar Alloh taoloning ishlari, Qur'oniy oyatlari bu Qur'oni Karim birodarlar. Biz Allohning zotini idrok qila olmasligimizni tan olishimiz kerak. Allohning qanaqa zot ekanligini idrok qilishlikka aqlimiz quvvati yetmaydi ekan deb tan olishimiz kerak. Shunda qalbimiz xotirjam bo'ladi. Inson ojiz. Allohning zot haqida fikr qilishi mumkin emas. Balki Allohning mahluqotlari haqida fikr qilsin. Chunki Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Allohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing Allohning zotini idrok qilishingdir. Allohni qanaqaligini aqlimga sig'dira olmayman ekan dedingmi? Allohni tanibsan. O'shuning uchun Alloh taolo mahluqotlarim haqida fikr qilinglar, meni zotim haqida emas deyapti. Masalan, insonda aqlini taroziga o'xshatsak bo'ladi. Mana shunda keladigan tilla tortadigan tarozi bor, tilla bozorda. 1 gramda 10 ga bo'lib tortib beradi, milligram deydi. Bu yarim kilogacha tortadi. Buni ham ati nima? Tarozi. Keyin mana bu ho'l meva sotadigan aka-ukalarimiz 200 kilo, 300 kilo qoplab kartoshkani tortadigan asbobda ham ati tarozi. Endi o'sha katta yuk mashinani ustida ko'miri bilan tortadigan asbobda ham ati tarozi. Hammasi tarozi. Lekin o'sha bir mashina, katta yuk mashinadagi ko'mirni tilla tortadigan taroziga qo'ysa nima bo'ladi tarozi? Chegarasi bor ekanmi? Eng zamonaviy rusumdagi mashina sizni har qanaqa bir bezdorojlardan olib yuradi. Qing'ir-qishirlardan olib yuradi, tog'da oldiga kelganda to'xtaydi. Suvda oldiga kelganda to'xtaydi. Birodarlar, inson o'zini aqlini ojiz ekanligini tan olsa, Allohni topadi. Ruhingni nimaligini bilasanmi inson bolasi? Mana o'zing ishingda turgan ruh, o'rgana olmaysan, bila olmaysan. Va yasalunaka anir ruh Qulir ruhu min amri robbi va ma utitu minal ilmi illa qalil. Ey Muhammad alayhisalom, sizdan ruh haqida so'rashadi. Ayting, ruh Robbimning ilmidan. Sizlarga juda ham oz ilm berildi. Xulosa, Allohning zotini biz idrok qila olmas ekanmiz, aqlimizning quvvati yetmas ekan deb tan olsak, jonimiz orom oladi. Biz to'g'ri yo'lda turgan bo'lamiz. 3 ta doira. His qilinadigan narsalar doirasi, aql yuritiladigan narsalar doirasi, xabarlari kelgan narsalar doirasi. His qilinadigan narsalar doirasi. Nima bu? Insonda mana his qilishlik organlari bor. 5 ta. Ko'rish, eshitish, hid bilish, ta'm bilish, haroratni his qilish. Mana shu a'zolarimiz bilan his qilamiz. Mana shu narsalarni idrok qiladigan asboblarimiz his organlarimiz. Demak, biz his qilish a'zolarimiz bilan idrok qiladigan narsalarni o'zi ham bo'ladi, izi ham bo'ladi. Masalan, ko'ramiz, eshitamiz, hidini sezamiz, ta'mini bilamiz, haroratini his qilamiz. Ko'zimiz ko'rib turibdi, quloqimiz eshitib turibdi, qo'limiz bilan ushlaymiz. Uni izi ham bor, o'zi ham bor. Bu doiradagi ishonch vositasi his qilish organlari. Ikkinchi doira aql yuritiladigan narsalar doirasi. Bu doiradagi narsalarni o'zi ko'rinmaydi, ammo izi bor. Aqlingiz bilan topib olasiz. O'zini ko'rmayapsiz, lekin aqlingiz bilan topib olasiz. Bu doiradagi narsalarni idrok qilishlik asbobi nima ekan? Aql ekan. O'zi yo'q, lekin izi bor. Masalan, tuproqning ustida g'ildirak izlari turibdi. Izga qarab turib, aniq aytasiz. Bu yerdan nima o'tibdi? Mashina o'tibdi. Mashina bormi? Yo'q. Qayoqdan bildingiz mashina o'tganini desa, izidan deysiz. Bu aqlingiz bilan topadigan narsalar. Endi izini kengligiga, torligiga qarab turib, mashinani, yuk mashina yoki yengil mashinaligini aytasiz. Yerda tezak yotibdi. Demak, bu yerdan aqlingiz aytayaptiki, bu yerda sigir o'tgan deyapti. Ikkinchi doira aql yuritadigan narsalar doirasi. Birinchi doira his qilinadigan narsalar doirasi. Bularni o'zi ham bor, izi ham bor. Bu narsalarda his qilishlikda bizni 5 ta his a'zoyimiz ishlaydi. Ikkinchi doira aql yuritadigan narsalar doirasi.
unda izi bor, o'zi yo'q narsalar haqida. Bu doiradagi narsalarni idrok qilish asbobi aql. Shuning uchun aytamizda, Alloh taoloni ko'rish mumkin emas. Alloh taoloni yaratib qo'ygan narsalari mana shu izlar. O'z-o'zidan mukammal va komil suratda yaralgan yer shari, undagi tog'lar, undagi daryolar, daraxtlar xilma-xil. Bular o'z-o'zidan yaralib qolgan desa, aql qabul qiladimi shuni? Million yillar natijasida bitta deydi klatka paydo bo'lgan. Keyin klatka 2 ga bo'lindi deydi. Keyin 3 ga bo'lindi, 4 ga bo'lindi, qarabsizki inson paydo bo'ldi deydi. Boshini qarang-da, bosh chataq o'zi. Dengizda suvi deydi borib turib toqqa urildi deydi, toshga, shundan deydi mikrob paydo bo'ldi deydi. Xo'p, o'sha yerdan boshlayapti istoriyasini. Bu shu darvinistlar. Savol: suv qayerdan keluvdi? Toq qachon paydo bo'luvdi? Bo'ldi, to'xtaysiz. Bu xudosizlarning falsafasi, xudosizlarning ordiga qo'yayotgan hujjat dalili puf deganga yaramaydi, birodarlar. Shuning uchun aytamiz, biz Alloh taoloni ko'rishimiz mumkin emas, ko'ra olmaymiz. Ko'zlar idrok qila olmaydi. Ammo aqlimiz bilan Allohni topishimiz mumkin. Shuning uchun Alloh taolo yuzlagan oyatlarda aql yuritmaysizlarmi, tadabbur qilmaysizlarmi, tafakkur qilmaysizlarmi deb siz bilan bizga xitob qilgan. Aql ishlatishlik kerak. Alloh taoloni zotini idrok qila olmaymiz, ammo aql yuritib uni borligini bilamiz, sifatlarini, qudratini taniymiz. Al-aqlu murtabitun bil voqi. Aql voqelikka bog'langan bo'ladi. Aql voqelikka bog'liq bo'ladi. Bundan 100 yil, 200 yil burun yashagan odamga mana shu 10 ta xonada turgan kitobni hammasini mana shunday jihozga joylab qo'yish mumkin bo'ladi desa, 200 yil burun yashagan odam qabul qilarmidi? Aql qabul qilarmidi? Qabul qilmasdi. Endi-chi? 100 minglagan kitobni tirnoqdek keladigan fleshkaga joylab qo'ysa, bo'ladimi desam, hozir ha deysizlar. Demak, u davrdagi odamlarning aqliga bu narsa to'g'ri kelmas edi, ammo hozirgi davrdagi odamlarning aqliga to'g'ri keladi. Shuning uchun aql voqelikka bog'liq bo'ladi. Agar 100 yil burun, 200 yil burun yashagan odamga okeanning yog'ida turgan odam bilan ko'rishib gaplashish mumkin desa, qabul qilarmidi? Seni jinnilikda ayblardi. Ammo hozir aql bu narsani qabul qiladi. Demak, aql nima ekan? Demak, aql voqelikka bog'liq ekan. Xulosa, ilm rivojlanishi davomida avvallari aqlga sig'magan narsalar keyinchalik aqlga sig'adigan bo'lib qoladi. Aql voqelikka bog'langan degani ma'nosi shu. Odam oyga qarab uchadi, dengizga sho'ng'ib, haftalab, oylab suv to'yida qolib ketadi, keyin tirik chiqib keladi. Onani qornidagi bolani o'g'il bola, qiz bolaligini aytish mumkin degan gaplarni aytsa, odamlar avval qabul qilmas edi. Ammo ilm fan bu narsani aqlga sig'ishligini mana ko'rsatib berdi. Birinchi doiramiz his qilinadigan narsalar doirasi, 5 ta his qilish a'zoyimizni ishlatamiz bu yerda. Birinchisini o'zi ham bor, izi ham bor. Ikkinchi doira aql bilan topiladigan narsalar doirasi, aql bilan yuritiladigan doiradagi narsalarni o'zi yo'q, izi bor. Bu doiradagi asbob nima ekan? Aql ekan. Endi 3-chi doiramiz xabarlari kelgan narsalar doirasi. Bu ma'lumotlar deyiladi. Bu eng mushkula bo'lgan doira, birodarlar. Chunki bu doiradagi narsalarni o'zi ham yo'q, asari ham yo'q. O'zi ham yo'q, izi ham yo'q. Nima u? Qaysi narsalar desa, qiyomat alomatlari. G'ayb olami. Qiyomat kim ko'ribdi? Asari ham yo'q, o'zi ham yo'q. Farishtani kim ko'ribdi? Asari ham yo'q, o'zi ham yo'q. Endi bu doiradagi narsalarni idrok qilishlikdagi asbob qaysi? Ishonch, iymon deyiladi. Birinchi doira his qilinadigan narsalar, ikkinchisi aql bilan topiladigan narsalar, uchinchisi rost xabarlar doirasi. Mana shu uchala doirani birodarlar birini ikkinchisiga aralashtirmaslik kerak. Shu uchala doiradagi narsani farqlab olsangiz, sizni biror iymon e'tiqodingizni shubhaga sola olmaydi.
Agar uchala doiradagi narsani idrok qilib oladigan bo'lsangiz, qalbingiz taskin topadi, ishlar o'rniga tushadi. Oxirat kunini dalili Alloh taoloning bizga bergan xabarlari. Dunyo ishlarini his qilasiz. Chiroyli mashinangiz ko'zga ko'rinadi, yangi imoratingiz ham ko'rinadi, mazali taomni tatib ko'rasiz, xushbo'y atini hidlab ko'rasiz. Ammo oxirat, jannat, do'zax haqida kelgan narsalarni avvalgi ikkita narsa bilan topa olmaysiz. His ham qilmaysiz, izini ham ko'rmaysiz. Mo'minning mo'minligi ham shunda-da. U hayvon ham ko'zi ko'rgan narsaga ishonadi-da. Valal axiratu xoyrun laka minal ula. Ey Muhammad alayhisalom, albatta oxirat siz uchun dunyodan yaxshiroq dedi. Shu yerda iymon e'tiqodi yo'q odam, oxiratga iymon keltirmagan odam naq turgan dunyo qadayu, sizlar aytayotgan yo'q, bo'lishi mumkin bo'lmagan narsa qayerda deydi. G'aybga iymon keltirishlik birodarlar ulug' narsa. 3 ta doirani gaplashyapmiz. His qilinadigan, aql yuritiladigan va ishonchli xabarlar doiralari. Faraz qiling, Bishkekka qarab ketyapsiz. Perevalda avvalga yetganingizda mashinangiz bilan yozib qo'yibdi. Ko'chki bor. Qor surilgan, yo'l to'silgan, ortingizga qayting. Nima qilasiz? Hali ko'rmadingiz. Nima qilasiz shunda? Qarangda, o'sha qor ko'chgan yergacha hali 20 kilometr bor. Shuncha yo'l ochiq, nima qilasiz? Albatta ortingizga qaytasiz. Nima uchun? Ishonchli xabarda topganingiz uchun. Ana shu ikki og'iz gap sizni orqaga qaytardi. Mana shu narsa g'aybga ishonish deyiladi. Tushunarlimi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alif lam mim. Zalikal kitab la rayba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim. Haq ekanligiga hech qanday shak shubha bo'lmagan ushbu kitob g'aybga ishonadigan, namozni to'kis ado etadigan va biz rizq qilib bergan narsalardan infoq ihson qiladigan taqvoli kishilar uchun rahbar yo'lboshchidir. 3 ta narsa aytilyapti. G'aybga ishonadi, namoz o'qiydi, infoq qiladi. G'aybga ishonadi, o'shuning uchun namoz o'qiydi. G'aybga ishonadi, o'shuning uchun qaytib kelmasa ham savob joyiga sarflayveradi. Chunki nima qiladi u? G'aybga ishonadi. Birodarlar, g'aybga ishonishlik juda katta narsa. Masalan, bir odamga infoq ihson qil, Alloh ziyoda qilib beradi desa, ishonmaydi-da boyaga sodiq xabarga. O'shuning uchun undan ko'ra ushlab turaman pulimni o'zim bilan deydi. Ammo Alloh taolo aytayapti hadis qudusiyda: "Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk." Ey odam bolasi, infoq qil bandalarimga. Men ham infoq qilaman desa, g'aybga ishonmaydi-da u. O'shuning uchun infoq qila olmaydi. Va kechasi bir 40 kun tahajjud o'qi, hayotingdagi o'zgarishni ko'rasan desa, ishona olmaydi. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal duosini o'qiganda bir ixlos bilan Alloh qarzlaringdan najot beradi desa, undan ko'ra bir $50 ber deydi. Mo'minning farqichi? G'aybga ishongani uchun namoz o'qiydi, g'aybga ishongani uchun qiylanib topgan pulini nima qiladi? Uy domla deyapti bir hoji akamiz, bir 15 yillar bo'lib ketdi, o'tib ketdi odamlar rahmatli bo'lib. Masjidga pul sarflaganimdan beri deydi, aslatga qolmayapti tavarimda deydi. Mana endi ko'ribdi. Mana endi ko'ribdi, his qilibdi-da, aslatga qolmayapti. G'aybga iymon keltirish birodarlar, seni oqilliging va ulug'ligingga dalolat qiladi. Fa robbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Parvardigoringiz nomiga qasamki, albatta ularning barchasidan qilib o'tgan ish amallari haqida so'raymiz. Zolimlar zulm qilyapti, jazosi olmay ketyapti bizning ko'zimizda. Bizning nazarimizda. Mazlumlar zulmni ko'rib turib, yana o'zini yurtida bir musibatlarga qolib turib, yana aybdor bo'lib turibdi. Ko'rib turibmiz buni. Shunday qolib ketaveramikin deysizda. Alloh taolo aytayapti: Robbingiz nomiga qasamki, albatta ularni hammasidan qilib o'tgan ishlari haqida aniq so'raymiz deyapti. O'shuning uchun mo'min odam xotirjam bo'ladi, unga biroz zulm qilsa, haqqini ola olmasa, haqqini yeb ketsa, qiyomat bor u deydi. Aka deydi, usta. Akaxon deydi. Men siz bilan qirqishib talashgani toqatim ham, kuchim ham, vaqtim ham yo'q. Bersangiz dunyoda olaman.
Bermasangiz qiyomatda olaman, lekin aniq olaman, xotirjam bo'ling deydi va ketaveradi. Va xotirjam keting o'zingiz. Noilojligidan aytib qo'yib ichingiz o't, yo'q, aytdingizmi? Endi bersa olib kelsa dunyoda olasiz, bo'lmasa qiyomatda aniq olasiz. Boyaga odam agar qiyomatdan umidi bo'lsa, olib borib beradi pulingizni. Alloh aytdi, birodar, sen ishonding, g'aybga ishonding. Oxiratni ko'rmasang ham ishonding, eshitmasang ham ishonding, rost xabarni nima qilding? Tasdiqlading. Sabbihisma robbikal a'la. Ey Muhammad alayhisalom, eng oliy zot bo'lmish Parvardigoringizni nomini poklang. Allohning komilligi mutlaq, insonning komilligi esa nisbiy. Payg'ambarimiz duo qilganlar. Allohumma hdini fi man hadayt. Allohumma hdini fi man hadayt. Parvardigor, meni sen o'zing hidoyat qilgan bandalar qatorida hidoyat qilgin. 4 ta ne'mat. Hidoyat, sog'liq, kifoyalilik va tinchlik. Mana shu 4 ne'matni Alloh taolo qaysi bandani ustida jamlagan bo'lsa, shu bandasiga ne'matini to'liq qilib beribdi. Endi mana shu 4 ne'matning ichida eng avvalgisi hidoyat turadi. Hidoyat degan ne'matni bir raqami bilan belgilaylik. Orqasidan sog'lig'ini 0 deb yozaylik. Demak, bir odamga Alloh hidoyat va sog'lik bergan bo'lsa, 10 raqam bo'ldi. Endi buni yonboshiga kifoyalik, bir narsaga muhtoj bo'lmaslik degan ne'matni berdi. Uni ham bitta 0 deylik. 1, 2 ta 0, 100 bo'ldi. Endi Alloh taolo buning orqasidan tinchlik ne'matini berdi. 1, 3 ta 0, 1000 bo'ldi. Hidoyat, sog'lik, kifoyalik va tinchlik. Shunday qilib, shu 0larni yozib ketaylik. Solih ayol bitta 0. Salohiyatli farzandlar yana bitta 0. Keng hovli yana bitta 0. Shunaqa qilib yozib ketaversak, kimdadir 100 ming bo'ladi raqami. Kimdadir raqami 10 million bo'ladi. Endi mana shu 10 millionni oldidan birda olib qo'ysangiz, nechi qoladi? 0 qoladi. Shuning uchun birodarlar, bir insonni Alloh taolo hidoyat bilan ne'matlamagan bo'lsa, hidoyat bermagan bo'lsa, qolgan dunyodagi hamma kengchiliklarni bergan bo'lsa, bu odamga berilgan ne'mat to'liq deyilmaydi. Ali ibn Abi Talib aytadi, kimga Alloh taolo hidoyat, sog'lik, kifoyalik va tinchlikni ato qilgan bo'lsa, bas bu bandasiga Alloh ikrom ko'rsatibdi. Bu kishi uchun dunyo ne'matlari to'liq berilibdi. Hidoyat, sog'lik, kifoyalilik, muhtoj bo'lmaslik va tinchlik. Bormi shu ne'mat ustimizda? Alhamdulillahi robbil alamin. Juda ko'pchiligimiz ustimizda bor bular, faqat bularni ne'mat ekanligini his qilmaymiz-da. Bir odamga tirikchiligingiz nima bo'lyapti desa, Xudoga shukr, yetib turibdi deydi. Demak, Rasulullohning duosi siz ustingizga ijobat bo'libdi deysiz. Siz qanday deydi? Qanaqa duo? Asarlarda keltiriladi payg'ambarimizning duosi. U zot Allohumma man ahabbani faj'al rizqahu kafafan degan ekanlar. Ma'nosi qanaqa? Parvardigor, kim meni yaxshi ko'rsa, Muhammad alayhisalomni kim yaxshi ko'rsa, bas uni rizqini kifoyalik qilgin degan ekanlar. Birovga muhtoj bo'lmayapsizmi? Topganingiz kami ko'zingizni yopib turibdimi? Seyfda yo'q, divan tagida yo'q. Yo'qda unaqa. Kerak bo'lganda bityapti ishingiz. Mana shu odamga payg'ambarimizning duosi haq bo'libdi. Demak, hidoyat, sog'lik, kifoyalilik, tinchlik ne'mati kimga berilgan bo'lsa, dunyoning ne'mati komil qilib berilibdi. Bu Ali ibn Abi Talibning so'zi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qaranglar-da birodarlar, biz noshukurmizda, biz g'ofilmizda, biz insonmizda unutuvchi. Rasululloh aytibdilar. Imom Buxoriy va Termiziydan keltirilgan hadis: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afa fi badanihi va indahu quta yawmihi ka'annama hizat lahu dunya." Sizlardan qaysi biringiz qalbi xotirjam tong ottirsa, demak yurti tinch, boshida tomi bor, yotadigan ko'rpasi bor. Muafa fi badanihi, jasadi sog'lom bo'lsa dardlardan.
va indahu quta yawmihi. 3 kunga yetadigan ovqati bo'lsa. Bas go'yoki butun dunyo uning qo'l ostida jamlanibdi. Kiminglarda yo'q shu narsa aytinglarchi? Yurtingiz tinch, boshingizda tomingiz bor, taningiz sog', bir kunlik ovqatingiz bor. Hammamizda bor bu. Hammamizda bor. Mana shu odamni payg'ambarimiz dunyodagi eng xotirjam boy odam deb aytayaptilar. Ammo bizni tasavvurimizdagi eng xotirjam boy odam kim? Puli ko'p odam. Rasululloh aytayotgan tasavvur o'lchov shuncha bir xil bo'lyapti, bizniki boshqacha bo'lyapti. O'shuning uchun bir insonning xotirjam bo'lishligi, hayotda saodatli yashashligi puliga bog'liq emas. O'lchov tushunchasiga, tasavvuriga bog'liq. Bu hadisda zikr qilingan omonlik birodarlar, iymoniy omonlik deyiladi. Haqiqiy omonlikka kim erishadi? Iymoni bor odam. Alloh taolo aytadi, agar bilsangiz aytingchi, qaysi guruh qo'rqmay xotirjam bo'lishiga haqliroq? Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm bilan aralashtirmagan zotlar. Ana o'shalar xotirjam bo'lguvchidirlar va o'shalar hidoyat topguvchidirlar. An'om surasi. Mana shu oyatda ulaykal amnu lahum deyilganida omonlik bularga ham va boshqalarga ham bo'lardi. Lekin oyatda ulayka lahumul amn, omonlik ular uchun deyildi. Iymoni bor odam uchun omonlik bo'ladi hayotda. Iymoni yo'q odamga omonlik bo'lmaydi. Garchi yurti tinch bo'lsa ham, garchi sog'ligi bo'lsa ham, garchi puli bo'lsa ham, iymoni yo'qmi? Bu odam xotirjam yashay olmaydi dunyoda. Buni Robbimiz subhanahu va taolo aytayapti. Ana shu omonlikka ega bo'lishligi uchun, hayotda saodatli umr kechirishligi uchun inson qancha mehnat qilish kerak? Qarang, ismingizni oldiga doktor degan bitta so'zni qo'shib aytishlari uchun 30 yil mehnat qilasiz. Doktor falonchi, doktor falonchi, professor falonchi. Shu ismingizni oldiga doktor yoki professor degan bitta unvonni, laqabni olishlik uchun 30 yil umringizni sarflaysiz. Endi oxirat uchun, abadiy saodat uchun, Alloh taolo o'zini bandalarga tayyorlab qo'ygan jannat uchun ana shu narsaga yetishgani necha yil mehnat qildingiz? Alloh taolo aytadi hadis qudusiyda, o'zimning solih bandalarimga ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va insonlarning aqliga kelmagan ne'matlarni tayyorlab qo'ydim. Ana shu ne'matga erishishlik uchun necha yilingizni sarfladingiz? Hidoyat. Bu inson mehnat qilib, vaqtini sarflab erishadigan narsami? Yoki Alloh taoloning bir bandaga berib qo'ygan hadiyasimi? Hidoyat inson mehnat qilib, vaqtini sarflab erishadigan narsami? Yoki Alloh taolo shunday hadiya qilib berib qo'ygan narsami? Agar hadiya desangiz, Alloh monolarga hidoyat beribdi, monolarga bermabdi. Unda baxillik qilib qo'ygan bo'ladi-yu. Parvardigor, sen hidoyat bermagansan desang menga hadiya edi. Allohga beribsan, bizga bermabsan. Endi nimaga bizni do'stlarga kirgizasan deydimi? Hadiya emas ekan demak. Nima ekan unda? Mehnat ekan, mashaqqat ekan, harakat ekan, vaqt sarflash ekan. Hayotingizda bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta mehnat qilishingiz shart. O'z-o'zidan hech narsa kelib qolmaydi. Qorin kattayib ketdi. Nima qilish kerak? O'zingiz bilasiz. Quvvatsiz bo'lib ketdingiz. Nima qilish kerak? O'zingiz bilasiz. Arzimagan bu dunyoda ozgina matohiga erishishlik uchun mehnat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, eng ulug' bo'lgan ne'mat hidoyatga erishish uchun mehnat qilmaslik kerak deb o'ylaymizmi? Ilm bo'ladimi, hunar bo'ladimi? Albatta odam bolasi davomiy suratda uzoq muddat mehnat qiladi, shu narsaga erishadi. To'g'rimi? Mana shu aqldan. Alloh azza va jalla aytadi, astagfirullah, inna hadaynahu sabila imma shakiron va imma kafura. Dar haqiqat biz uni insonni xoh u shukr qiluvchi musulmon bo'lsin va xoh ko'rnamak kofir bo'lsin, to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Hidoyat qilsa ham biri kofir, biri mo'min ekan. Boshqa oyatda va likulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrat deydi.
Har kimning o'z yuzlanadigan tarafi bor. Bas yaxshi ishlarga shoshilingiz. Nozik nuqta. Mana hozir men sizlarga bergan savolni javobi. Ayrim odamlar hidoyatni Alloh tarafidan beriladigan ato, hadiya deb tasavvur qilishadi. Bo'yiz, rangiz, ko'zingiz rangi, sochingiz Allohning atosi. Siz bu yerda hech narsa qilganingiz yo'q, Alloh shunday berdi. Qaysi zamonda yashashingiz, kimning farzandi bo'lishingiz bu ato. Bunga hech qanaqa aloqangiz yo'q. Bu ato. Endi undan tashqari narsalar birodarlar mehnat. Uyda jim o'tiradi-yu, Alloh taolo "Men senga bandam hidoyati" deydi-da, keyin taqvodor bo'lib qoladi. U hech narsa qilmaydi-yu, jonini qiynamaydi. Shu to'g'ri tasavvurmi? Kim aytdi bunaqa bo'ladi deb? Alloh insof beribdi-da, namoz yiqilib qolibdi. Bizga ham insof bersa yiqilib qolarmiz. Alloh hidoyat qilibdi-da, to'g'ri yo'l yurib qolibdi. Bizga ham hidoyat bersa bo'lib qolarmiz. Birodar, adashyapsan shu yerda. Hidoyat Alloh berib qo'yadigan hadiya ato, padarka emas. Sen qo'lingni cho'zasan, mehnat qilasan, vaqtingni sarflaysan, Alloh inek beradi buni. Alloh seni ham hidoyat qilgan. Qaragin-da. Koinotni yaratdi-da, qara unga dedi. Anbiyolarni yubordi, kitoblarni nozil qildi, Qur'onni oramizga tushirib qo'ydi. Alloh hammamizni hidoyatli bo'lishga imkoniyatimizni bir xil qilib qo'ydi. Tushunyapsizlarmi nima haqida gap ketyapti? Allohga to'ngamanglar, o'zingizlarda zalolatda yurganinglarda. Ey birodarlar. Sizni birov bo'yningizdan baylab aroq ichirmayapti. Siz o'zingiz qilyapsiz uni. Inna alayna lal huda. Alloh taolo aytadi, shak shubhasiz hidoyat yolg'iz bizning zimmamizdadir. Hidoyat yolg'iz bizning zimmamizdadir. Nima degani bu? Inna alayna lal huda. Lafzi jalolo bo'lgan Alloh kalimasi oldida ala kelsa, alalloh bo'lsa, shu narsani Alloh o'zini zimmasiga olganligini bildiradi. Va alallohi qasdus sabil dedi Alloh Qur'onda. To'g'ri yo'lga hidoyat qilish yolg'iz Allohning izmidadir. Yana bir oyatda va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha. O'rmalaganki jonivor bor, uni rizqi Allohning zimmasida. O'rmalaganki jonivor rizqi bormi, Alloh beradi. Alloh yetkazaman dedi, o'zini zimmasiga oldi. Xuddi shunga o'xshagandek hidoyat qilishni ham Alloh o'zini zimmasiga oldi. Shak shubhasiz insonlarni hidoyat qilish bizning zimmamizdadir. Hidoyat qilish Allohdan, qabul qilish bandadan. Qur'onni tushirib qo'ydi, payg'ambarlarni yuborib qo'ydi, koinotni yaratib qo'ydi va oramizda Allohning diniga da'vat qilib, sizni hidoyatga chaqiradigan odamlarni qo'yib qo'ydi. Sizga taklif qilindi hidoyat, birodar. Allohdan taklif, bandadan qabul. Hidoyatni taklif qilib qo'ygan joyda bandalar qabul qilmasdan Alloh bizga ham insof bersa tasharimiz deyotgan bo'lsa, bu gunohini. Bular tushurlarni ham sanabdi. Bitta misol bilan tushuntiramiz. Mashinalarda radio bor. Radio efirni tasavvur qilinglar. Demak, falon to'lqindagi falon radiostansiya o'zini eshittirishni boshladi. Kim xohlasa, shu radiostansiyani to'lqiniga priyomligini moslaydi-da, eshitishi mumkin. Hammaga imkoniyat bir xil. Shunda bir odam aytsa, "Yo'q, u radiostansiya meni priyomligimga alohida to'lqin yuborsa, keyin eshitaman" desa. Aqldan bo'ladimi? Efir ketyapti, xohlaganlar eshityapti. Birozdan keyin efir tugaydi, eshitgan eshitdi, eshitmagan eshitmadi. Lillahil masalul a'la. Alloh taoloning hidoyat degan efirini Alloh taolo dunyoga teng yayib qo'ygan. Bizning radio priyomniklarimiz nasroka qilib buni eshitmaslik ixtiyorimizda. U efir qiyomatgacha turadi, faqat biz o'lamiz, biz uchun tugaydi. Eshitgan bo'lsangiz, qabul qilgan bo'lsangiz yutdingiz, aks holda yutkizdingiz. Shuning uchun esliklik qilib Alloh xohlagan ish bo'ladimi? Bo'ladi. Alloh xohlamagan ish bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Demak, meni Alloh benamoz bo'lishimni xohlabdi-da, o'shuning uchun benamoz bo'lib yuribman deb falsafa o'qiydi. Bir urasiz tumshug'iga.
Nimaga urding desa, hozirgi falsafani qaytarasiz. Alloh xohlagan ish bo'ladimi? Bo'ladi. Alloh xohlamagan ish bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Demak, seni buningni sinishini ham Alloh xohlabdi. Nimaga tashlayapsan menga deysiz. Umar ibn Xattobning oldiga o'g'rini olib kelishdi. Qarang-da, subhanalloh. Ya amiral mu'minin, qazo qadarga Alloh o'g'illik qiladi deb yozgan ekan. Allohning yozganini qildim. Endi Allohning yozganini qilsam, meni qo'limni kesasizmi dedi. Ha, Alloh seni qo'lingni kesishligim ham yozgan deb qo'lini kesgan ekan. Demak, birodarlar, hidoyat Alloh tomonidan taklif qilindi. Bandalar endi nima qilish kerak? Qabul qilishligi kerak. Agar hammani Alloh taolo majbur mo'min qilib qo'yganida, unda jannatga kirishning nima hojati bor edi? Hech narsa qilmadi-yu. Bir bandani Alloh taolo majbur kofir qilib qo'ygan bo'lsa, uni ixtiyorisiz do'zaxga kirishlikda qada adolat bo'lar edi. Shuning uchun insonlarning iymonga kelishi yoki kofir bo'lishini Alloh taolo taqdirga bitgan. Imom Azam aytadi, Fiqhul Akbarda katabahu bil vasf la bil hukm deydi. Bir insonni kofir mo'min bo'lishligini vasf qilib yozdi, hukm qilib yozmadi. Kofir bo'lsin demadi. Agar kofir bo'lsin deganda hukm bo'lardi, uni jazolash to'g'ri bo'lmas edi. Balki vasf qildi. Kofir bo'ladi, mo'min bo'ladi o'zining ixtiyori bilan. Taklif qilinganda qabul qiladi. Demak, mo'min bo'ladi. Alloh buni bilib yozib qo'ydi shuni. Hidoyatni Alloh taolo bandalarning orasiga tushirib qo'yibdi. Qur'on bor, sunnat bor, ulamolar bor, darslar bor. Aytish mumkin bo'lsa, hidoyat efiri ketyapti. Siz o'zingizni radio programmangizni o'sha efirga moslang. Izlang, eshiting, fikr qiling, vaqtingizni sarflang, kuchingizni sarflang. Hidoyat vaqt va mehnatni talab qiladi. Javob chiqdimi savolimizga? Hidoyat Allohning hadiyasi ekanmi? Yoki banda mehnat qilib, vaqtini, umrini sarflab erishadigan narsa ekanmi? Ikkinchisi ekana, hidoyat vaqt va mehnatni talab qiladi. Inson bu dunyoda yashar ekan, uni hayotida muhim 4 ta bekat bor. 4 ta bekat bor. Alloh bilan bo'ladigan muomalalar bekati, oilasi bilan bo'ladigan muomalalar bekati, ishi, amali bilan bo'ladigan muomalalar bekati, sog'ligi bilan bo'ladigan muomalalar bekati. 4 ta bekat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ma'sur duolaridan Allohumma hdini fi man hadayt. Parvardigoro, sen o'zing hidoyat qilgan bandalar qatorida meni ham hidoyat qilgin. Alloh hidoyat qilmasa, banda hidoyatga hargiz kela olmaydi. Demak, mana shu 4 ta astanovka, 4 ta bekat. Alloh bilan bo'ladigan muomalasi, oilasi bilan bo'ladigan muomalasi, ishi bilan bo'ladigan muomalasi hamda sog'ligi bilan bo'ladigan muomalasi. Mana shu 4 tala bekatda inson yutuqqa erishmasa, bu insonni dunyodagi yutug'i muvaffaqiyatda to'liq, komil deyilmaydi. 3 tasida muvaffaqiyatga erishdingiz, bittasida mag'lub bo'lib qolgan bo'lsangiz, sizning muvaffaqiyatingiz, yutug'ingiz to'liq bo'lmaydi. Agar shu 4 ta bekatdan bittasida muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz, qolgan 3 ta bekatda albatta buni ta'sirini ko'rasiz. Birinchi bekat, Alloh bilan bo'ladigan muomala. Alloh bilan bo'ladigan aloqa. Shubha va shahvat musulmonning borlig'ini fasodga uchratadi. Agar insonni Alloh bilan bo'ladigan aloqasi yaxshi bo'lmasa, ya'ni aqidasida shubhasi bor bo'ladigan bo'lsa, iymonida shak bo'ladigan bo'lsa, sulukiyatga shahvatlarini, sulukiyatlari ustida shahvatini yenga olmasa, bu odamning hayoti barbod bo'ladi. Inson aqidada shubha qilib bo'lmaydi. Kim ko'rib kelibdi qiyomatni? Kim ko'ribdi jannat? Kim ko'ribdi farishtani? Kim ko'ribdi qabrdagi so'roq savolni? Shayton mana shu shubhani, shakni olib kiradi, birodarlar. Bormikin o'zi degan narsani. Agar sizni qalbingizda, aqidangizda shubha bo'ladigan bo'lsa, siz, birodar, ikki dunyoda yutkizdingiz. Bunaqa odam mo'min deyilmaydi. Sen Alloh bilan bo'ladigan aloqangni buzadigan ikkita ofat: shubha va shahvat. Alloh azza va jalla Qur'onda aytadi, astagfirullah, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmaydigan bo'lsanglar, mana shu bilmayotgan narsalarni biladiganlardan, ilm ahllaridan so'ranglar.
Imom Azam Fiqhul Akbarda shunday deydi. Agar insonga tavhid ilmining nozik joylaridan biror narsa mushkul kelib qolsa, ya'ni aqidasida tushunmagan joy kelib qolsa, bunday holda uning uchun Alloh huzurida to'g'ri deb bilgan narsasiga e'tiqod qilishi lozim bo'ladi. Ya'ni Allohning nazdida qaysinisi to'g'ri bo'lsa, men shu e'tiqoddaman deyish kerak. Aqidada u tushunishi qiyin bo'lgan nozik masala kelib qolsa, nima deyish kerak? Alloh huzurida nima to'g'ri bo'lsa, men shu e'tiqoddaman deb qo'yish kerak. Mana shunday holatga tushgan kishiga izlashni kechiktirish mumkin emas. O'sha masalada to'xtab qolishi uzrli bo'lmaydi. Agar to'xtab qolsa, kofir bo'ladi. Ya'ni aqidada bir masalani tushunmay qoldingiz, ikkilanib qoldingizmi? Sizni qiladigan ishingiz Allohning nazdida qaysi e'tiqod to'g'ri bo'lsa, shundaman deysiz va bu sizni aytgan so'zingiz to bir ilmli odamdan borib, topib so'rab aniqlab olgunizcha sizni e'tiqodingizni himoya qilib turadi. Agar siz ikkilangan holda, shubhaga kirgan holda o'lsangiz, kofir holda o'lasiz. Shuning uchun aqidada ikkilanib bo'lmaydi. Kimdir aytishi mumkin, G'arb olami musulmon emas, kofir, fosiq, ma'siyatga botib ketgan, xotinlarda almashib shahvatlarni qondirishi, bir jinsdagi odamlarda bir-biriga nikohlanishi to'lib yotibdi. Shunday bo'lsa ham boy badavlat, hayot kengchilikda. Nima uchun ular Allohning tushgan bo'lsa ham hayoti zo'r? Nima uchun musulmonlar Allohni yakkada ekan bo'lsa ham hayoti yaxshi emas? Ehtimol g'arbliklarning yo'li to'g'rimikin? Agar shunda shubha kirgan bo'lsa, sizni aqidangizga shubha kirib qopti. Biz baribir aylanib kelib turib shu zamonda odamlar ekanmiz, moddiy narsalar bilan o'lchaymiz. Bir odamni o'lchayotganimiz hayotini. Buni hamma yo'g'i to'la to'kis, kami ko'z yashaydi, demak Alloh yoqqan joyi bor. Buni kamchiligi tugamayapti, demak Allohga yoqmagan joyi bor. Shunaqa tushuncha bilan yashayapti odamlarning juda ham katta qismi. O'shuning g'arbga intilyapti-da, o'sha yerda yashash kerak borib deb. To'g'rimi? Birodalar, g'arb moddiy tomondan o'tib ketgan. Borib ishlab pul topib kelishlik to'g'ri, lekin oila bilan yashab borishlik juda katta xatar siz uchun. Takror o'nlagan qissalarda eshityapmiz. Oilasi bilan ko'chib ketgan, o'g'illari, qizlari ana shu jamiyatning suvi bilan sug'orilgan, dunyoqarashi o'lchov tushunchasi ulardikida bo'lib qolgan, ota-onasini tan olmay qo'yapti. Shuning uchun siz musulmon sifatida nimaga biz musulmon bo'lsak ham moddiy hayotimiz, dunyoviy hayotimiz farovon emas, ulardagi farovon degan paytingizda e'tiqodingizga shubha kirib qolyapti. Kim aytdi Alloh yaxshi ko'rgan bandasini albatta boy badavlat bir dunyoviy hayotda farovon qilib tashlaydi deb? Payg'ambarlar ichida boylari ham bo'lgan, kambag'allari ham bo'lgan. Ehtimol g'arbliklar yo'li to'g'ri bo'lsa kerak. Agar shunday narsa kirib qolgan bo'lsa, aqidangizga shubha kiribdi, ehtiyot bo'ling birodar. Bunaqa so'zlar aqidaga tegishli shubha deyiladi. Bu shubhalar qalbingizda turishligi sizni Alloh bilan bo'ladigan aloqangizni fasodga uchratadi. Har bitta savolda javobi bor birodarlar. Har bitta shubhani davosi bor. Xo'p, g'arbning hayoti zo'r. Ehtimol ularni tutgan yo'li to'g'rimikin desa, javob quyidagicha bo'ladi. Bir odam bor, kasal. Rak kasaliga uchragan, rakning oxirgi bosqichida. Tuzalishdan umid yo'q. Lekin u odamga sen rakning oxirgi bosqichidasan, o'lasan deyilmaydi. Tabibidan so'raydi. Nimani ye, nimani yemay deydi. Nimadan parhez qilay desa, nima deydi tabib unga? Yo'q deydi. Chunki tuzalishidan umid yo'q. Xohlaganingizni yo'ring deydi. Va uni rakni oxirgi bosqichida ekanligini bilgan odamlar har qancha injiqligini ko'tarishadi. Yaxshi gapirishadi, chunki hech qancha qolmabdi deydi. O'zini holiga qo'yib qo'yildi, chunki bundan umid yo'q. Endi ikkinchi bir odam oshqozonida yarasi bor. Oshqozonida yarasi bor odamni tuzalishidan umid bor. Endi bu ham o'zini tabibidan so'raydi. Nima ye, nima yemay deydi. Desa, tabib chizib beradi. Anoni yeng, manoni yemang, muvaqqatdan keyin manoni yeng, anaqa qiling, manaqa qiling. Turgan bitgani mashaqqat, mehnatga solib qo'yadi. Nima uchun mehnatga solinyapti u? Chunki uni tuzalishda nima bor? Umid bor.
Xullas, parhez qilish, dieta saqlash bu bemor uchun turgan bitgan mashaqqat. Bu mashaqqatga solinadi chunki shifodan umid bor. Ammo birinchi odam nima bo'ladi? Undan umid qilinmaganligi uchun xohlaganingizni yeb, xohlaganingizni iching deydi. Tushundinglarmi? G'arb tugagan. Alloh taolo ularni o'zini holiga tashab qo'ygan. Alloh taolo aytadi, astagfirullah. Falamma nasu ma dhukiru bihi. Mana shunday Allohni umuman unutib qo'yib, xohlaganidaqa umr kechirayotgan. Payg'ambarlarning ta'limotidan yuz o'girgan avvalgi ummatlar nima bo'lganligini xabarini beryapti. Bu g'arbning ahvoli ham o'sha avval o'tgan ummatlarning o'z ahvoli bo'lib qolgan. Alloh aytadi, astagfirullah. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Bir qavm xohlaganini qilib yashadi. Allohni unutdi. Alloh aytadi. Endi o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsaning eshiklarini ochib qo'ydik. Hamma yo'g'i zo'r bo'ldi dunyoviy hayoti. Bironta bir kamchiligi bo'lmadi. Bir joyi og'rimadi. Bironcha bir yetishmovchilik bo'lmadi. Qayoqqa qo'lini uzatsa yetdi. Qachoniki o'zlariga berilgan narsadan shod turganlarida ularni to'satdan ushladik. Bas butunlay nomurod bo'ldilar. Buni istidroj deydi. Ko'tarib turib yerga chopish deyiladi. Shuning uchun birodar, siz aqidangizda shubha qilmang. Agar aqidangizda shubha paydo bo'lgan bo'lsa, ikkilanish paydo bo'lgan bo'lsa, tezda buni hal qilib oling. Aks holda Alloh bilan bo'lgan aloqangiz uziladi. G'arb olamining hayot haqida gapirish kerak bo'lgan ozgina gap bor. 50 seriyalik bir serial bor. Siz shat 10-seriyasini ko'rib turiblar, bu serial haqida baho aytishingiz to'g'ri bo'ladimi? Yoki bo'lmasam 30-seriyasini shunday ko'rdingizda, bu serial manaqa ekan deyishga, serialda rejissyor manaqa demoqchi bo'pti deb aytishingiz to'g'ri bo'ladimi? Siz bu serialni birinchidan tortib oxiriga 50-seriyasigacha ko'rasiz, keyin xulosa qilasiz. Demak, rejissyor manaqa demoqchi bo'pti deb. Siz bilan biz bu g'arb hayotini hozirgi kunni ko'rib turibmiz. Oxiri qanaqa bo'lishiga ham qarab turinglar-da. Ma'qulmi? Siz u 50 seriyalik kinoni u yerdan bitta, bu yerdan bitta ko'rib olib turib, u seriya kino haqida baho berishingiz to'g'ri bo'lmagandek, g'arbliklarning hayotini hozirgi kunni ko'rib turib baho bergani shoshilmang, birodar. Hamma seriyasini ko'ringchi. Ha, g'arbliklarda bugungi kuni moddiy hayoti yaxshi ekanini ko'rib turibmiz hammamiz. Ammo ma'naviyatidan ham xabarimiz bormi? Ichki dunyosi haqida ham xabarimiz bormi? Ularda qariyalari qaraganda qanaqa holatga tushyapti? Oilaning ahvoli nima bo'lyapti? Bizga ular ko'rsatgan joyinglar ko'ryapmiz-da, birodarlar. Ular ko'rsatmayotgan ko'chalari ham bor. Sen birodar, ular senga ko'rsatayotgan tarafini ko'ryapsan hayotini. Lekin senga ko'rsatmayotgan tarafi ham bor. Demak, mana shu gapirgan 10 minutlik gapimizning xulosasi, aqidada shubha qilib bo'lmaydi, birodarlar. G'arbliklarni bugungi mana shu maishati, mana shu dunyo hayoti zo'rligini ko'rib turib, ularni tutgan yo'li to'g'rimikin? Biz halol bo'lsak ham, ibodatda bo'lsak ham, musulmon bo'lsak ham nimaga biz xalqlarni oxirda yuribmiz ekan? Biz yo'limiz to'g'ri emasmikin degan shubha qalbingizga kirmasin. Xotirjam bo'ling, xotirjam bo'ling. Sog'lom qalb. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atalloha biqalbin salim. U kunda na molu davlat va na bola chaqa foyda bermas. Magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilargagina foyda berur. Pokiza qalb qanaqa qalb? Alloh rozi bo'lmaydigan narsaga rozi bo'lmaydigan qalb. Allohning vahiysiga teskari bo'lgan ishlarga rozi bo'lmaydigan qalb. Shariatni o'ziga hakam deb biladigan, Allohdan boshqaga sig'inmaydigan qalb. Biz bu dunyoda erishishimiz mumkin bo'lgan eng pokiza narsa, birodarlar, pokiza qalb. Shahvatlardan uzoq, vahiyga to'g'ri kelmaydigan, havoy nafsga to'g'ri keladigan gaplarda olmaydi. Faqat Allohning o'ziga ibodat qiladi, shariatdan chiqmaydigan qalb. G'arbda yashaydigan bir muslima ayol eri bilan ajrashadigan bo'lib qoldi. Mana o'rtasiga endi ajrimda hisob berishligi uchun ikkita mahkamaga murojaat qilishi mumkin. Shar'iy mahkamaga murojaat qiladi
yoki dunyoviy mahkamaga. Shunda qaysiga murojaat qiladi bu ayol? G'arbni qozisiga arz qiladi. Nima uchun? G'arbni qonuniga ko'ra erini yarim mulkini o'tkazib beradi. Shuning uchun unga murojaat qiladi. Agar ishini islom qozisiga ko'taradigan bo'lsa, bu ayolga uni mahridan boshqa narsani hukm qilmagan bo'lar edi. Mana shu qalb shariat o'lchovida pokiza qalb deyilmaydi. Birodaringiz bilan o'rtada bir iqtisodiy bir muammo bo'lib qoldi. Hal qilgani kimga murojaat qilasiz? Pokiza qalb egasi shariatda nima aytilgan bo'lsa shunga amal qilaman deydi. Meni foydamga bo'ladimi, zararimga bo'ladimi, farqi yo'q deydi. Endi hozir hamma men shariat bo'yicha hukm qilaman deb o'ylaydi o'zini. To'g'rimi? Shuna deb o'ylayapmiz-da. Lekin o'sha ish ustiga kelganda sinalamiz kimligimiz. Bizchi birodarlar, biz ham hayotda bo'layotgan muammolar yechimini qayerdan qidiryapmiz? Oilamizda bo'lsin yoki kasb tijoratimizda bo'lsin, muammo paydo bo'lsa, kimni gapi bilan hukm chiqaryapmiz ishimizga? Biz uchun hakam kim? Shaxsiy manfaatimizdan kelib chiqib turib hukm chiqaramizmi? Odamlar nima derkin degan tushuncha bilan ish qilamizmi? Odamlarning qo'ygan o'lchovi bilanmi? O'lchov tushunchalarimiz nima bilan tuzatamiz? Shuning uchun birodarlar, o'zimizni tekshirib ko'raylik, uyimizni, oilamizni. Alloh norozi bo'ladigan holatlar yo'qmi? Ayol qizlarimiz avratlari yopiqmi? Ko'chaga chiqib ketayotgandagi holati shariatga to'g'ri keladimi? Uyimizda g'iybat namima bormi? Axloqimizni buzadigan narsa yo'qmi? Odamlar ko'rib turgan paytdagi axloqimiz, yolg'iz qolganimizda ham bizda bormi? Odamlarning ko'zida chiroyli, axloqli, odobli, muloyim bo'lib turganimiz, uyga ayollar bilan, farzandlar bilan kelib muomala qilgan paytimizda ham bormi? Ikki qilmasmizmi? Tijoratimizda harom yo'qmi? Tarozimiz, metrimiz to'g'rimi? Savdoda yolg'on gapimiz yo'qmi? Aqidamiz, sulukiyatimiz salomatmi, birodarlar? Biz nafsimizni, ishimizni, uyimizni shariat doirasida ushlab turish bizni vazifamiz. Bu birinchi bekat. Demak, insonning hayotini to'rtta bekati. Alloh bilan bo'ladigan muomalasi, oilasi bilan bo'ladigan muomalasi, ishi bilan bo'ladigan muomalasi va sog'ligi bilan bo'ladigan muomalasi. Ikkinchi bekat. Ikkinchi bekat oila bilan bo'ladigan muomala. Haqiqiy mehr, muhabbat, rahim, kechirimlilik, muhabbat bor bo'lgan o'rin. Rasululloh aytadilar: "Alhamdulillahillazi razaqani hubba Aishata." Oishaning muhabbati bilan meni rizqlantirgan Allohga hamd bo'lsin. Oishaning muhabbati, Rasulullohni Oysha onamiz yaxshi ko'rganlar. Sizni ham ayolingiz yaxshi ko'radimi? Yo chidab yashayaptimi bolalar uchun? Ayolingizni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rishingiz kerak. Chunki o'zingizni ayolingizni yaxshi ko'rmasangiz, qaysi ayolni yaxshi ko'rasiz? Birodarlar, shaytonning ishlaridan bittasi er xotinning o'rtasidagi aloqani fasodga uchratish, buzish. Shuning uchun uni birinchi ishlardan ayolingiz bilan bo'lgan muomalangizni buzadigan bo'lsa, vayron qiladigan bo'lsa, sizni buzuqchilikka osonroq olib ketadi. Ayolingizni xunuk qilib ko'rsatadi, boshqa ayollarni ko'ziga chiroyli qilib ko'rsatadi. Bu shaytonning hiylalaridan, shaytonning ishlaridan. Sizni birodar oilangiz yaxshi ko'radimi? So'rang o'zingizdan. Ayolingiz, farzandlaringiz uyingizga kirganingizda xursandchilik bayram bo'lib ketadimi? Yoki chiqib ketganingizda bayram bo'lib ketadimi? Ayolingiz va farzandlaringiz bilan muomalangiz zo'r bo'layotganligi sizni ulug' inson ekanligingizga dalolat qiladi. O'rtada mehr, muhabbat bo'lishi, o'nis shafqatni bor bo'lishligi bu ulug' narsa. Demak, birinchi bekat Alloh bilan bo'ladigan muomala bekati, ikkinchisi oilangiz bilan bo'ladigan muomala bekati. Mana ikkita bekatda siz muvaffaqiyatga erishdingiz, ya'ni ikkitasi qoldi. Uchinchi bekat ishingiz, amalingiz, hunaringiz, tijoratingiz bilan bo'ladigan muomala bekati. Ishingizga beparvosiz, ko'p kech qolasiz, xo'jayindan so'kish eshitasiz, uyalasiz. Qilayotgan ishingizga vijdonan yondashmaysiz, eplamachisiz. Ishingizni cholaligi tufayli doim malomat eshitasiz. Doim ishni bitkazganingizdan keyin chaqirib uyda egasi yana qaytadan ishga soladi, matn chola qilib qo'yibsiz deydi. Musulmon odamga bunaqa bo'lish yarashmaydi, birodarlar. Ishingizga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Bizning tilda nima bo'lish kerak ishida? Ishini ustasi,
ishida mohir. Alloh taolo dedi, payg'ambarimiz har bitta ishga ehsonni yozgan. Har bitta ishga ehsonni yozgan. Ya'ni har bitta ishni qilayotgan odam shu ishida mohir bo'lishi kerak. Alloh ko'rib turibdi degandek qilish kerak. Klient qarab turganda ishlaganda ishlash kerak ustalar. Qaranglarda, bitta hunarni qilayotgan ikkita usta bor. Bittasini qarasang, hayotida bir osudalik, baraka bor, ikkinchisida yo'q. Bir xil pul topadi, bir xil ish qiladi. Nimaga bittasida bor, bittasida yo'q? Bittasi ehson bilan ishlaydi. Ikkinchisi eplamachi bo'ladi. Eplamachi bo'lib ketdi, birodarlar. Ko'cha supurayotgan ham eplamachi, ustachilik qilayotgan ham eplamachi. Shuning uchun shu ahvolga kelib qoldik. Birinchi bekat Alloh bilan bo'ladigan muomala bekati. Ikkinchisi oila bilan bo'ladigan muomala bekati. Uchinchisi ishingiz bilan. Professional bo'laylik akalar, ukalar. Nima ish qilishimizdan qat'iy nazar baraka topamiz. To'rtinchi bekat sog'lik bilan bo'ladigan muomala bekati. Agar odam sog'ligiga beparvo bo'ladigan bo'lsa, yosh turib tezda dard oshirib oladi. Unaqa odam qanaqa odam bo'ladi? Nimani yeyapti, qachon yeyapti, qancha yeyapti, nimani ichyapti, qaysi paytda ichyapti, nimadan keyin ichyapti qaramaydi. Harakati yo'q, jismoniy mehnatga aralashmaydi, sport bilan umuman ishi yo'q, hatto piyoda yurmaydi. Endi shu odamga dard ilinmay, kimga ilinsin? Inson sog'ligi ketgandan keyin ibodatga ham quvvat qolmaydi. Ibodatga fursat qolmaydi, imkoniyat cheklanib qoladi, ibodatlarni to'liq bajara olmay qoladi. Sahr yosharib ketdi. Infarkt, insult yosharib ketdi. 70 dan 60 dan o'tgandan keyingi odamlarga ilashadigan kasal hozir 40 ga kirmagan bolalarda bor. Nimadan mashi? Doktorlardan so'rasak, turmush tarzi noto'g'riligidan, yeyish ichishini tartib yo'qligidan deb aytadi. Agar siz sog'ligingizni yo'qotadigan bo'lsangiz, birodar, jamiyatga foyda keltira olmay qolasiz. O'z bilan band bo'lib qolasiz. To'rtta bekatda aytdik. Alloh bilan bo'ladigan muomala, oila bilan bo'ladigan muomala, ishi bilan bo'ladigan muomala, sog'ligi bilan. Shuning uchun birodarlar, to'rala bekatda muvaffaqiyatga erishsiz, siz hayotda haqiqiy muvaffaqiyatga erishdingiz. Hamma yo'g'ingiz zo'r, ishingiz xira. Yutuq emas bu. Hamma yo'g'ingiz zo'r, oilangizda tinchingiz yo'q. Bu ham noto'g'ri. Hamma yo'g'ingiz zo'r, sog'ligingiz yo'q. Bu ham noto'g'ri. Shu to'rala bekatdagi ishga bee'tibor bo'lmaslik kerak bo'ladi, birodarlar. Rabboniy kuzatuv va muolaja mo'min kishi uchun katta yaxshilik. Mo'minni Alloh taolo kuzatib turadi. Undan xato o'tsa, uni muolaja qilib turadi. Ogohlantirish yuboradi. Allohga yoqmaydigan bir ish qilsa, musibat keladi ustiga. Va mana shu musibatni u o'zining foydasiga deb biladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Ma min asaratin va la ixtilaji araqin va la khadshi audin illa bima qaddamat aydikum va ma yaghfirullohu akthar." Oyog'ini qoqilib ketishimi, poyning qaltirab ketishimi, bir cho'pni terini shilib yuborishi borki, qo'llaringiz bilan qilgan narsa sababli bo'ladi. Yana Allohni kechirib yuboradiganlari xatolarlar ichida bundan ham ko'proq bo'ladi. Nima musibat yetsa, nima qalbimizga yoqmaydigan ish kelsa, bilaylikki bu o'zimizning fe'l-atvorimizdan. Agar Alloh seni kuzatib turgan bo'lsa, bu sening uchun ulkan katta maqom martaba, birodar. Bu ne'mat bu. Ammo Alloh senga umuman parvo qilmay qo'ygan bo'lsa, seni kuzatmay qo'ygan bo'lsa-chi? Ma'siyat gunohga botib ketgan bo'lsang ham, ustingga hamma yoq oqib kelayotgan bo'lsa-chi, yaxshiliklar. Gunohing, xatoing ko'p bo'lsa ham jazo qilmayotgan bo'lsa, sen buni yaxshi deb o'ylama, birodar. Chunki Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, o'rnidan mukofotni beradi. Chunki Allohning kuzatuvida. Bir talib eshitdi ustozidan. Har bitta qilingan ma'siyat uchun jazo keladi Alloh tomonidan. Kimga keladi? Mo'minga. Alloh yaxshi ko'rgan mo'minga qilgan xatosiga o'rnida jazo beradi. Keyinroq mana shu talib bir oyog'i toyildida bir gunohga yo'l qo'ydi, kattagina gunohga. Ustozdan eshitgan, jazo kelish kerak. Kelmayapti. Bir kun o'tdi, 3 kun o'tdi, bir hafta o'tdi, jazo kelmadi. Shundan keyin duo qildi, Parvardigor, meni jazolamading qilgan gunohimga. Alloh uni qalbiga bir yubordi shu narsani. Uni qalbiga shu narsa keldi. Ey bandam,
Seni jazoladim, faqat bilmading. Axir menga munojat qilishlik lazzatidan seni mahrum qilib qo'ydim. Sezmadingmi shuni? Alloh bilan aloqasi bor odam uchun eng katta jazo Allohga munojat qila olmay qolishligi, to'silib qolishligi. Bizda yo'qmi shu narsa? Diqqat qilib turinglar. Hamma narsangiz o'rnida. Oilangiz, ishingiz, tijoratingiz, sog'ligingiz. Ammo Allohdan to'silib qoldingiz. Qadam bilasiz to'silib qolganingizni. Qur'on o'qiysiz, ta'sirlanmaysiz. Namozda turasiz, hayolingiz har yoqda, qalbingiz g'ofil. Zikr qilasiz, qalbingiz halovat topmaydi. Ma'ruza eshitasiz, ko'zingizga yosh kelmaydi. Yo'qmi shu narsa bizda? Domla, shunday namozdan turib, nechinchi rakat turganini esimdan chiqib qolsa, nima qilish kerak? Bu o'sha ikkilanib qolgan paytda nima ish qilish kerakligini so'rayapti. Nima uchun shunaqa bo'lib qolganligini so'raolmaydi. Nima uchun namozda nechinchi rakatda turganim esimdan chiqib qolyapti? Nimaga namozda turganda hayolim har yoqqa ketyapti so'ramaydi. Bor ekanmi bizda ham ozmi ko'pmi? Ana shu qilgan gunohlarimizni jazosi Allohga munojat qilishlik baxtidan Alloh taolo to'sib qo'yar ekan, bizga bu narsa sezilmas ekan. Jismonan sezmaymiz, lekin ko'zimizga qachon yosh keluvdi namozda turib? Qachon Alloh deb zikr qilgan paytimizda qalbimizga bir iliqlik kelgan edi. Bizning namozlarimiz yotib turishdan iborat narsa bo'lib qolmayaptimi? Mana shu bari qilgan gunohlarimizni kasofatidan keladi bizga. Mana shu iqob, jazo bo'ladi. Allohdan to'silib qolish. Qoida. Inson o'zining gunohlari, xatolari sababidan Robbisidan to'silib qoladi. Shunda o'zining qilayotgan ibodatidan huzur topa olmay qoladi. Abu Hanifani necha yil xuftonda tahorati bilan bomdod o'qiganligi aytilinadi. Nima uchun? O'sha xuftonga qilgan tahorati bilan kechasi bilan qiyomul laylda turgan, uxlamagan, bomdodgacha o'tirgan, qiylanmagan. Chunki huzur halovat bergan u ibodati. Shuning uchun qalbimizga quloq solaylik, birodarlar. Alloh azza va jalla hech qachon bir bandasiga besabab mashaqqatni bermaydi. Mushkulaga kirdingizmi? Faqat va faqat o'zingizdan ko'ring. Faqat va faqat o'zingizni ma'lumot qiling. Nima sababdan bo'ldi? Qayerda xato bo'ldi? Qachon chegaradan chiqib ketdingiz? Shundan istang. Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim shunda yemay hech qachon. Chunki agar odam Allohdan g'ofil bo'lib, qalbi uzilib qolgan bo'lsa, ini aytadi. Pul bo'lsa changalda sho'rva deydi. Pul hal qila olmagan masalani katta pul hal qiladi deydi. Mana shu e'tiqodda yurgan kishi bir kun kelib shunday mushkulaga kirib qoladiki, puli ham foyda bermay qoladi. Ba'zida birovni bir dilini ortib qo'ydingiz, birovga qo'pol muomala qildingiz. Ana shu mushkulalaringizga sabab bo'lishi mumkin. Ustozingizni norozi qilib qo'ydingiz. Otangizni, enangizni dilini ranjitib qo'ydingiz. Mahallada bir yoshi ulug', hurmatli odamlarni nazaridan qoldingiz. Alloh seni kuzatib turibdimi? Demak, sen Allohning ikromidasan. Bundan xursand bo'l. Ammo ma'siyatga ko'milib turgan bo'lsang ham, hamma yo'q o'rnida bo'layotgan bo'lsa, seni o'zing holingga tashab qo'yibdi. Bu istiroj deyiladi. Kalkulyatorda birodarlar teng degan tugmasi bor. Teng. Qo'shib ayirib ko'paytirib bo'lasiz, oxirida mana shu teng degan tugmani bosasiz, topgan pulingizni natijasini, foydasini chiqarib beradi. 1 million so'm foyda qildingiz. Ammo mana shu kalkulyatoringizda topgan daromadingizni barakasini ko'rsatadigan baraka degan tugmasi ham bormi? Nima uchun biz topayotgan pulimizni, topayotgan foydamizni faqatgina matematika formulasi bilan hisoblaymiz? Shariat formulasi bilan ham hisoblab ko'rsak bo'lmaydimi? Shunaqa kalkulyator bo'lsa zo'r bo'lar-da. Baraka degan knopkasi bor. Shunday bossangiz baraka 0. O'zi 1 million so'm turibdi foyda. Endi bu ishni qilmayman deysiz. Baraka degan knopkasi bor, kalkulyator bo'lsa, zo'r bo'larmidi? Faqat matematikani formulasi bilan ishlagan, Allohni baraka degan formulasidan bexabar odamlar juda ham ko'payib ketgan. Daromadi katta, mablag'i ko'p, moliyaviy muammosi yo'q, ammo shunaqa bo'lsa ham hayotida osoyishtalik yo'q, osudalik yo'q. Yana bir boshqa odam bor, topishi o'rtacha, ehtimol pastroq o'rtachadan ham,
Lekin oddiy hayot kechirsa ham hayotida osudalik, osoyishtalik bor. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolo moli davlatni yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi. Ammo qalbning osudaligini, osoyishtaligini o'zini solih bandalarga beradi. Agar senda mana shu sakinat bor bo'lsa, birodar, sen dunyodagi eng baxtli insonsan. Garchi qo'lingda puling katta bo'lmasa ham. Ammo u xotirjamlik senda yo'q bo'lsa, eng badavlat sog'lom inson bo'lsang ham eng baxtsiz insonsan. Shuning uchun birodarlar, ma'siyatda bo'lgan inson hech qachon yutmaydi, itoatda bo'lgan inson esa hargiz yutkizmaydi. Sabbihisma robbikal a'la. Ey Muhammad alayhisalom, eng oliy zot bo'lmish Parvardigoringizni har qanday ayb va nuqsondan poklang. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.